أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا أما بعد فقال الله سبحانه وتعالى في سورة البقرة الحج أشهر معلومات يعني hecnin vaqtiga munosabatlik ba'zi ahkamlarni bayon qilyapti. Haj ma'lum bir necha oylardan iboratdir dedi. Yani haj degandan yani hajning vaqti debdi. Ke qavlika al-bardu shahron sovuq ikkalan buldi deganda. Ya issiq qanchalan buldi Misrda deganda. Haj bir necha oydan iborat, ma'lum ammalan tutunadigan ma'lum oylardan iborat dedi. Bu hajning vaqti demasakmi, hajning o'zi desak bo'ldi. Hajning o'zi desak qanday tariqa deyildi? Bu mübalağa tariqi. Da tenzil deganda. Tenzil deb qo'ymasan. Shunga o'xsha al-hajning o'zi deb mübalağa qilib degan bo'lamiz. Ma'rufat indan-nas. Kishilarga tunishlik qo'ygan. La yushkilna alayhim ularga gungulab qolmaydigan. Ular aniq biladigan edi. Ular bo'lsa Shawwal, Zulqa'da va Zulhijja. Mush 3 oy deydi. Va foydatu tawqit al-hajj bi hadhihi al-ashhur anna shay'an min af'al al-hajj la yasihhu illa fiha. Fakirte aşırı Zulhicce'de banki mi? Zulhicce'de. Eşe aşırın diyende adını şey 3 ay dedi. Diken ma kitapta aşırı Zulhicce dedi. Yani bir mezhebinin karşı asasen dediğin gibi. Yani hecde mi şu 3 ayı bağlap koydu. Bir mezhebde 2 ay 10 gün. Şafi mezhebde 2 ay 9 gün. Maliki mezhebde 3 ay. Lakin ayetten azdan aşırın. 3 ay dedi. Şimdi ne için hecde şu ayları bağlap koydu. Mesela jilinin her aylarda yıl boyu haj bo'lib turmaymi shu aydan bo'ldi desa chunki hajning faoliyati mush aydan boshida haj faoliyati to'g'ri bo'lmaydi. Alloh taolo shu oyga shuni bog'lab qo'ygan. Shu oyninki ma'lum fazilati, ma'lum alohidlik bo'lg'achqa Alloh taolo shu oy kunlarda bo'lishini iroda qilgan. Unda bo'lgan ekan shu oylardan boshqa chog'da haj qilish bo'lmaydi. Ba'zi shu haj faoliyatiga nimaga boshqa chiqarganlar yoki Minada vaqal oldu adam o'lib ketgan, ot vaqasi, daslib o'lgan aholi, shayton tashladigan daslib o'lgan aholini qarab, ba'zilar dinsiz kishilar voy bu hajni bunda yilda bir kunga bog'lab qo'ymay, buni yil bo'yi qilsa bo'lmamdi. Bu adam daslib bunda o'ldiga shonmaydi deb e'tiroz bildirgan. Mesela ömrünü yil bo'yi qilimizga asosan. Shunga o'xshab bu hajni yil bo'yi qilsa bo'lmamdi. Demek ayetden aşırım malumat. Bizim ayetlerimiz Ramazan'da verildiğin bir işte var dedi. Ramazan'da ömrüge vardı. Niyet kılıp verdiğin. Bizim ayetlerimiz ömrüge vardı Ramazan'da. Yani hacı ayetleri kirmeyen çağda. Ömrüge verip ruhsat alsa, ruhsat edip hacıya kadar turdu. O çağda hacıya yeniden ihram bağlayıp çıkıyordu. Hacının ihramını bağlamaydı o çağda. Ömrüge de ihram bağlaydı. Ondan kim bulavur. Ve kedel ihram ande Şafii rahimahullah. Yani ihram bağlaşma İmam Şafii rahmetullahi aleyhinin nazarda şu aylardan buludu. Onun ilgili bağlayıp kalsa bulmaydı. Ve indena inaqada lakinnehu mekruh. Mesela Ramazan'da ihram bağlayan olsa İmam Şafii'ninki de bulmadı. Hecgide bağlısa. Peki ömürde bağlısı bulardı. Yani bizim mezbimizde hecgide ihram bağlısa Şevval'da ilgiri. Bu çağda mekruh oldu lakin bulardı. Yok bu şey mekruh oğullığı o adamlığa mesela günahkar buldu diyenler çıkmış. Evet günahkar oldu. Yani rükün emez. Yani mezbimizde ihram bağlısa rükün olmayan iken mekruhluk olan yani bulardı. Şafimizde rükün dese bu şu vaxtada kılmagan rükün olan iken buldu bu hec bulmaydı dedi. Hacı aylardan önce ömür kılıyordu var ki. Hacı aylardan ömür kılıyordu. Lekin şu hacga tava şeklinde, hacı bilan birga qilgan şeklinde. Ayrım ömür kılışını bazı alimlar makruh deb qo'yadi. Hacı vaqtida ömür qilishni. Ömür çıkarlar için Unda chiqib ömür qilish bo'lardi. Onun iki çeşit tarafı var. Bizse hacı aylarda qilgan umra bo'lganlikdan hacı aylarda umra qilish makruh deydigan İmam Malik'te mesela. Naqraydiganlar var. Cumhurning qarashida mayl etish mumkin. Yana birisi bunda qilish bid'at mi bid'at emasmi? Da bu yo'g'on bir talash tartish. Yo'q bid'at emas.
deb qarasak, qancha umr qilib olsang, chunki bir ishon tas. Saudiyaga qilib qolsang, ashada turib, yilda necha qatim o'zing xohlagan vaqtda, hatta Makkaga kirib umr qilib olib, bunda takrar qilish bid'at deyolsang mayli. Balkimda ashudan. Lekin da necha mumkin xajlab umringni bir qatim yo ikki qatim aram bo'lsang, umra ibodatligiga qinamamsan. Ba'zi mazhabda shu umra qilishning o'rniga tavob qilishi afzal deb turadi. Lekin dalil jihatdan ashunda umra qilish afzal. Va salafiy birodarlarning ba'zisi ya bunda umra qilishning o'rniga tavob qilishing afzal, eng afzal ibodat mushi deb turadi. Hamlatda umra qilish afzal. Nima uchun hadisda al-umratu ila al-umra kaffara ma, ya'ni umrning fazilati eslatishga. Undan buning savobi katta. Buning savobi katta bo'lganki, tavobning savobi katta deb undan nima qilmaymiz. Bunun ustiga bu jiroq yurtdan kelganlar bunday umr qilish fursatiga bo'lmaydi. Shu bir qatim baga vaqti qilib olish kerak. Umr qilish uchun ya Tanamga yoki Jaraniga yoki Madinaga borganda, ya Jiddiga chiqqan chog'da shunda qaytib kirib umr qilib bo'laverdi. Rasulullohninki Hazrati Oishani aksi Abdurrahmon bilan billa ashaga ibatib qildiganligi shunga dalil bo'ladi. Ve indana inaqada lakinnahu makruh. Yani hac aylarda ihram bağlamay mansa demekçe. Ihram bağlamayla hacga mansa bu hesap buludu lekin makruh oldu ekan. Hac hazır makruh oldu dedi. Ve cumiat li ba'd al-thalis. Yani nima uchun ashhur deyildi? Yani bir mazhabda, Şafi'i mazhabda 2 ay 10 kun, 2 ay 9 kunda. Nima uchun 3 ay bo'lib ketdi bu? Ameliyat o oxirdagi 20 kunda unday faoliyat yo'q-da. Nima uchun 3 ay deyitilganda degan bir savol bor. Desa, libada salis edi. 3-oyning bir qismi shuni ishib bo'lgan ekan, 3-oyning bir qismini shu oyning o'rnida hisoblab, iqomatan lil ba'di maqamal kull deb bunda qaytibdi. Endi nima uchun bu desa, jumhurning qarashida, asli jama bo'lish uchun jumhurning qarashida shu 3 bo'lish kerak. Aqal jama ithnan deydigan qarash bor lekin, salat degan jumhurning qarashida shu 3 bo'lishi shu jama bo'ldi. Ama 2 bo'lsa bu jama bo'lmaydi. Lekin bu yerda hozir jama ishlatdi, amaliyotda bu 2. Ammo 3-insan azraq va 3dan biri bor. Lekin aşını katib 3 hisoblab jama qildi dedi. Ashhurda. Avliyanna ismal jama yashtariku fihi ma wara'al wahid. Yakimda birdan ko'p bo'lsa ham bir jamlangan, jug'langanlikni bildirgan bo'lg'achqa, bu bir xil mazmun jihatdan ko'pligini bildirgan ish bo'lg'achqa shunda deyildi dedi. Xuddi masalan Alloh taolaning faqat saqat qulubukuma, qulub degan jama. Qalbakuma resultish namazida. Lekin ikkalarning qalbini qulub deyildi. Ya'ni bu 3 oy deb İmam Malik şuna deb qaragan. Yani hecning vaqti 3 oy, to'liq. Bunda to'liq deyishda İmam Malikning nazarida hecninki masalan tash etishni 10-kuni, ya'ni bir nazar bo'yicha 10-kuni tash etib qurbonlik bo'ldi, chach o'tayotgandagi 10-kuni bo'ldi, Eid kuni. Ondan keyin Eidning ertasi o'gini indini, ya'ni tash etish, tavof, ifoda, bunda faoliyatlar bor. Yani ecden kaldık batakın. Ondan keyin ana 3-4 gün işi tüyedi. Ondan keyin bakalım da ec vakti demde olursa ya ecda ayal eğer tavafını kılanmaya kişikan olsa sakayıp nüfusların kadar yani şu anda bir ay sözü kettiği avval ayının ahir kadar. Ondan ki aşında bir kan aletini koyup koymaz. Bu 3 aylık duruyor İmam Malik. Lekin Hanefi mazhabda nima uchun 10 kun desa, 10 kunda zaryadning asosini jo'shtirib qo'yadi. Aj bo'ldi degidek ishni qilib qo'yadi. Qurbonlik qilib, tavof ifoda qilib, chashni tushitib, qoch ihramdan chiqib, bir xil yengillab qo'yadi. Ama Şafi mazhabchi bo'lsa, arfat asos rukun, arfatni shunda nima qildimi? Bo'ldi asosli qilqa. Nimasi? Bo'lgan bo'ldi deb, uni 9 da jo'shtiradi. Vajibat bo'lmasa, asosli bir faoliyat bo'lmagan ekan balki. Qo'shimcha qilgan faoliyatlar bo'lgan. Tavafil ifodani asosli faoliyat. Rukn. Uni qilmasa ajoz bo'lmaydi. Shafi'ni uni hisoblamaydi. Tavafini bag'in chaqdilam, tavof qilgan bo'lsa, tavof ifodani hisoblaydigan ish bor. Ya'ni tavof qudum qilgan bo'lsa, tavof ifodaning o'rnini turadigan ish bor. فَمَنْ فَرَضَ فِيهِنَّ الْحَجَّ فَلَا رَفَثَ وَلَا فُسُوقَ وَلَا جِدَالَ فِي الْحَجِّ. Yani muşunda aylar hecning vaqti bo'lgandan kimiki mushu aylarda ihrom bog'lab o'zi haj qilaman deb chiqqan bo'lsa, haj qilishni o'z ustiga olgan bo'lsa, mushu aylarda fala rafata. Bu yerda sat ish qilish yo'q deydi. Sat ish qilishdan bu yerda jima maqsad debdi. Yoki ayollarning qashda bunday gapni qilish masalan, yoki sat gapni qilish deydi. Rafat degan sat gap, sat ishni demak. Wala fusuqa. Endi ihrom bog'ligan holatda shunday ham. Ihrom bog'lama holatda jima shaklanmaydi.
Şunu rafat deganda satga desak bakrak tushishi mumkin. Bu gunoh ishlarni da'tidadir. Wala fusuq, ya'ni gunoh ma'siyatni qilishmi yo'q yoki tillishish, tillab urishib qilish deganda ishlarni uni fusuq desak bo'ldi. Çünkü hadiste sebabul muslimi fusuqun ve qitalu kufrun debba. Aw tanabudi bil alqab, yoki boshqalarga laqam qo'yib, laqam orqali bir-birini haqoratlaydigan, tillaydigan ishlarni qilish, bu mu fusuq desak bo'ldi. Çünkü Alloh taolo Qur'on Karimda bisal ismul fusuqu ba'dal iman. Yani iman aytib bo'lgandan keyin bu fasiq degan bu nomga erishib qilish degan yomon satishma, yomon sata. Asli kafirni fasik desak bo'ldi. Lug'at ma'nosidan aslında tushdi. Chunki fasikcha yo'ldan chiqib ketgan degan bo'ldi. Hozir mana bir ta'dadlik istilohimizda fasik degan rasmiy musulmon doirasidan faqatlam chiqib ketmagan, lekin yo'lning o tarafı bu tarafiga chiqib gunoh ma'siyatni qilgan asi, gunohkor musulmonni fasik deb unda istiloh bo'ladi. Mu'tazilning mu'min jannatga kirdi, kafir do'zaxga kirdi. Fasik Arafta o'rnatib degan so'z olganda bu ash iymonning tarifi ko'rib taqilgan narsa bo'lgan ekan. Iymonning ash amalni, iymonning bir qismi deb unda qarasak, o'chada ash iymon hozir tazi joyida bo'lmay qoldi edi. Iymon joyida bo'lmay qoldi, ya kafir demaymiz, ya musulmon demaymiz, o'tirib qoldi deb turgan. Demak, ma'da fusuq deganni iymon bor holatda, lekin gunoh ma'siyatni qilish, bir-birini tillab, haqoratlab, laqam qo'yib, masxara qilish orqali mana gunoh ishni qilishni fusuq deb atadi. bu kafirlik emas. Ya, sura Hujurat tushunadigan Gunoh kabirlarning qismi iymondan chiqmaydi degan. ketmaydi degan chiqdi. Hatta şu suratul Hujuratda oxir dilg'o va in toifatani fa aslihu bayna akhawaykum dedi. Qarindishlarni yarashtirib qo'yinglar dedi. Demak, urushsimi bular? Qarindoshlik, musulmondoshlik hozir babulda. Amaliyotda hadisda sebabul muslim fusuq va qitalu kufrun degan. Kufr degan so'zni ishlagan turliq oyatda kafir emas dedi. Nonki kafir emaslikka bu urush bilan kafir bo'lib ketmaydi chiqdi. Sahobalar o'zaro urushgan, kafir bo'lib ketdimi? Uni hech kim unda demaydi. Allohu akbar, Allohu akbar. Iymon etgandan keyin bu fasiqlik degan nom nimaga yomon? Yani bunda namga erishib qolsang bo'lmaydi. Bunda past deyilib qolsa bo'lmaydi sizlarga. Demak, fusuq nedir? Ayda masxara qilish, bir-biriga laqam qo'yish, nima? Past. Yani hech vaqtlarda shunday ishlarni qilmanglar. Taqlizm. Faqat kafar ya shu namoz to'g'rilik agadislar. Man ata haidan aw imra'atan fi duburiha faqat kafara bima unzila ala Muhammad. Hidayatga yaqin kelganni hamma ahli sunnat ittifoqan kafir demaydi. Nega kafir bo'ldi deb kelgan. Kufrsiz varşınlar. Men iddia da nefsehu li gayri ebeveyhi ev intesebe li gayri mevalihi fakat kafir. Bu sayediz. Yani bir kişi özünün atısıyla özüne mensup olmay, başka adamga men falanın balası deb özüne mensup kılıyorsa, ya ki bir kul özünün hocaya mensup olmay, men falanın kulu divasa kafir oldu diyeriz. Evet, onu kafir demeydi. Şunun o'xshash nimalar bordir qiljiq. Yani biz kafir deb kelgan, lekin undan millatdan chiqarilgan kufr maqsad qilinmagan. Shunga o'xshash namoz to'g'rilik kelgan desam, shunda tushunsak bo'ladi. Bu tag'lizam. Chunki namoz degan bu islomning eng muhim ruknining birisi. Ani bir xil qo'rqitib, yomon ko'rsatish shaklda qilgan ibora. Wala jidala fil hajj. Yani hajda jidal majra, talashda chiqilish yo'q dedi. Wala miraa ma'rufaqa. Mira degan shu takallishish, jo'dalishish, rufaqatga hajdagi hamrohlar, xizmatchilar, shoferlar, makaringa shofer hammalardan kirakashlar. Ham tekstil bilan to'ldirishib qolgan ahvollar, g'ajilar tekstil bilan tutishib qolamiz. Chunki Saudiya Arabistonning tekstil intayin nachar. Dunyoning eng nachar tekstillari shu Arabda. Şu caiz emas dedi. Ola jidala fil haj. Çünkü urun hazır. Şunda bir urun. Allah'ın haram kılgan joyi. Bununkin sammo şu yerga hazır. Şunda bir ulug' ibadetni qilib bo'lgan degan. Bunda favqulodda olijanob sifatda. Shu ma'nosida amaliyotda boshqadimi haram narsami shu? Yani boshqadan fasiqlik qilish, rafat, sattilishish, jidal majra qilish, shunmi cheklangan ishlar. Lekin oyatda texmbek ta'kidladi. Allah Teala nasıl Mekke'deki bir sokağın natural bilgen bu ataya tekrar koydu der. Ya adam çık toplaşılan yemez mi? Bunun üstüne hem hak aran çidap tuğan halet oldu. Sefer üstüde yediğin tamakını yemmey, lağman suikasını içemmey, cüdüm bulap, anın bazı birinin alakalarını kumanatlarından faydalanmay, cilvolap tuğan halette onun üstüne ıssap,
bunda tuğalete küçük narsa urush sabab bo'lib qoldi. Shunga bu yerda favqulodda sizlar oliyjanob qilishingiz kerak deb talab qilyapti. Endi wala jidala fil hajj. Bunda ciddileşmanlar lazım. Ve innema umira bijtinabi zalik ve huve vacibul ijtinab fi kulli hal mana. Her qanday ahvolda shunda rafat, fusuq, jidalni biz tashlashimiz kerak, vacib. Lekin endi bu yerda yana bir ta'kidlab buni qilmanglar deyishda li'annahu ma'al hajj asmaj kalabsil harir fi salat. Chunki bu haj qilgan chaqda ma'ni qilsam texmi qabih bo'ldi dedi. Asmaj degan aqbah degan. Kelebsil harif salat. Mesela jipekni odatdagi haram qilgan erlarning. Lekin namoz o'qiganda kiyvasan bu texnik qabi. Va tatribu fi qiraatil Qur'on. Yana Qur'on o'qigan chaqda harfni joyi chiqarmay ahang keltirmanda baddini ziyo suzib ba'zi harfni qisib yutib ahang tushmaydi deb. Manda qilsam bu texnik qabi dedi. Tatribga harfni so'zab yo'q qisqartib etishni tatrib. Asli bu tarab degan aslida insonlarni shu mungluq ahangda ko'ngilni xush qilish ham. Shu mutrib deb hozir mutriba fulan va mutribin deb deydigan bu naqshlar. Shu naqsh o'qib xalqning ko'nglini oladigan odamlar. Lekin men tarab shu harfni shunda chiroyli yasab, bizab, uni tajvid ahkamimiz yetkazib shu so'zmaydigan tazbir so'zab, uni ba'zi harfni so'zdigan uni so'zmay, ba'zi harfni yutitib, manda qilsa bu tatrib deymiz. Demak, yani tilovat qoidasi, tajvid qoidasi xilaf holatda qalaymiqan so'zab chiroyli o'qiyman deyish shu nima. Amaliyotdan da boshqani xush qilaman deb unda har xil odat naqsha, boshqa narsani o'qisham qabar, lekin Qur'on Karimda xuddi Qur'on Karimning naqshi o'xshash unda qilib o'qisham taqma qabar. والمراد بالنفي وجوب انتفائها وأنها حقيقة بألا تكون. أنه بهذا لا ده بشلتغه لا رفث ولا فسوق ولا جدال. بهذا مقصد أنه أصل بندان أصل بمباس كراك bu işni qilmanglar degan ma'noda. Emniyet bunda qat ushrab bakmaydi, vücudga chiqib bakmaydi degan bunda nafil uqu emas yani. Emniyetda urushib qildiganlar bor-ku, mushtlashib ketganlar bor. Hani bu yerda wala jidala fil hajj deb hajj degan fil hajj degan so'zni deb qo'ydi bu yerda. Asli demesin bo'ldi. Biz hozir hajning gapini qilyapmiz-ku. Deb qilib unda faman farada fihinnal hajj deb mana hajj qilsa fala rafata wala fusuq wala jidal deb to'xtasin bo'ldi. Degan fil hajj degani takrorlab qo'ydi. Demesin bo'ldigan iboratni qayta bir ta'kidlash mishada hozir to'liq ta'kidlab qo'yishgan. Na ko'ngil bo'lganlikdan yana hajni ma'ashni qilish bo'lmaydi deb ta'kidlab qo'ydi. Wa qara Abu Amr va Makki Abu Amr bilan Makki qarilari al-awwalayni bir-raf. Awwalayniga 3 narsa bor. Rafata, fusuqa, jidalada. Bu başka ikisini pish o'qibdi, pishaldida. Fala rafatu va la fusuqu deb buni o'qibdi. Fahamalahuma ala ma'na nahi. Ya'ni rafas fusuq qilsam bo'lmaydi deb nahi ma'nosida shu hozir nahi ma'nosida Başına ma'nosida qo'yib, uchinchisini nahi ma'nosida emas debdi. Uchinchisini nafi ma'nosida qildi. Va uchinchisini boshqa wala jidal deganni boshqa ma'nodan o'qidi. Ya'ni wala jidal fil hajning farzligida buningda talashlar yo'q faqat bu zodi hammasi inkor qilmaydigan bunda bir farz degan ma'no. Boshqa ma'no. Ha, bunda ma'nodan o'qidi. Wala jidal fil haj bunda la xilaf baynal ulama va baynan nas كأنه فرد من ضمن وأجايب ولا تنوان كأنه خلاف فلا يكونن رفث ولا فسوق يعني هذا رفث فسوق ذا بمسكراك يعني üçüncü şu بالنسبة على معنى الإخبار بانتفاع الجدال هذا جدال yok zaten ama bunu itiraf kılıyordu parizlikine diyen man yani niçin ولا جدال في الحج da bunda dedi hada kanda inkar kılış vardı buna yani bazı bunu unutmadığı olmadı sıras burun Kureyşlikler bu başka Araplık qaraganda özünü alay tutup özünü hummus deb atagan. Hummus deb. Hummus degan de odatda Hamas deymiz o. Bir qilamda g'ayratlik, avangard, jangvar degan ma'noda. Biz ashuna aytib bunda avangard bandalar hammaning oldida menga alaydi bir nimalar deb bu boshqa qabilalar arpat tutsa, bular arpat tutmasaq bo'ldi bizga menda odamlar deb buni Muzdalifa arpat tutmay Yani Arfat degan nimaning sirtida, haram dairasining sirtida. Nonga biz haram sirtiga chiqib bunda yumsak bo'ldi, biz haramning ishidan bunda ajbatdan qilib bo'ldi deb Muzdalifada turamiz ekan. Rasululloh bi'sa payg'ambarlik qilishdi ilgari Rasululloh haj qilgan. Arablar haj qilgan qatori haj qilgan Rasululloh.
Yani Peygamber kelgandan bir qatim haj qildi Hajjatul Vadani. Lekin unda ilgari necha qatim haj qilgan. Shu haj qilgan chaqda Rasulullohni Alloh taolo shu to'g'ri bo'lgan shu turadigan joyga hidoyat qilgan. Rasululloh shunga shunimida haj qilgan chaqda Quraysh bilan bulutmay boshqa qabilalar bilan Arfatda turibdi ekan. Bu Jubayr ibn Mut'im radhiyallohu anhu bir hadis var. Ve Resulullah'ın peygamberlik kirişte ilgili bir yer sefer kılıp kilitmo Arifat günü gidip ne bakasam Arifat'ı tuğallığını göre bu hummus bu Kureyş'ten turuq bir yerden ışık tutulgan da de bayram kalan ten gün rivayet var. Ve Resulullah şimdi de burunmu doğru tuğa. Ama Kureyş'likler Muzdalifa'da tuttu. Ağıl Arifat'ta Muzdalifa'da kâgen çadı andım billah. Demek Arap'da adrak bir cidel vardı. Çünkü meğer turumuz tumayımız bu dediğim bunda bir cidel var. Valla cidel değil mi şahada? Endi cidel yok bu tükiden de. Çıkını karıştı ki fark hazır. Bu hej demesde Arfat'ta ya turuş gerek mi, turması gerek mi? Bu bunda işte talaş taşı yok azıp çıkıp gitti. Burunka o cahilette Kureyşlikten başkalı çıkan talaş taşı hem tükide. Endi yok diyenler. Bu cidel mi? Şu fusuk sırdı. Lekin bu şu adam toplangan anda urunda adette köprek bulduğun narsa olurken Allah'ydı bunu taksis kılıp teklif koydu. Ve Rusulihi ve Cibril'e diyende. Cibril'in şu Rusul'un işidir. Bu bir yerde nefi hazır, nefi luku amaz. Nefi luku olup kalsa Allah Teala'nın haberi yalgınlık oldu. Çünkü hecde rafes yok, cidel yok, fusuk yok dedi. Ameliyatı bağ mı? Ameliyatı bağ yokluğunun gibi kılmadı hazır. Aşının kılmasında hazır. Demek ki nefi olsun aşağıda nehi mansı var. ثُمَّ حَسَّ عَلَى الْخَيْرِ عَقِيبًا نَهْيَ عَنِ الشَّرِّ. Demek ki yamanlıktan hazır tosap boğanıyken andın yaxşılıkka buyuruvatıdı. وَاَيْ يَسْتَعْمِلُوا مَكَانَ الْقَبِيحِ مِنَ الْكَلَامِ الْحَسَنِ. Sert gepni ornuna çıraylık söz işletenler davatıdı. وَمَكَانَ الْفُسُوقِ الْبِرَّ وَالتَّقْوَى. Fasıklığın ornuna yaxşılık ve takvadarlık bolsun dedi. Cidalın onda ittifaklık, uyuşuş ve çıraylık ahlakı bulaşını teşebbüs kıldı. Bi-kavli Teala وَمَا تَفْعَلُوا مِنْ خَيْرٍ يَعْلَمُهُ اللّٰهِ. Sizler kanda bir işini kılmanlar ki, kanda bir yaxşılıkını kılmanlar ki Allah'ını bilip durdu dedim. Demek ki şu وَمَا تَفْعَلُوا مِنْ خَيْرٍ diyen mu? Bilgi ki vav müşahedim atfazdır. Yani bununla diyen buldu. لَا تَفْعَلُوا هَذَا وَفْعَلُوا الْخَيْرَاتِ diyen mu? Yani yaxşılıkı buyurvatı da. وَعْلَمْ بِأَنَّهُ عَالِمٌ بِهِ يُجَازِيكُمْ عَلَيْهِ. Bilgin ki, ya ki وَعْلَمُوا بِأَنَّ اللّٰهَ عَالِمٌ بِهِ. Yani kanda yaxşını kıysanlar Allah Teala onu bildi. Bilip sizlerge sevap verdi. Ya ki ceza verdi. وَرُدَّ قَوْلَ مَنْ نَفَى عِلْمَهُ بِالْجُزْئِيَّاتِ. Yani ya da hazır وَعْلَمْ dep manda da bilgin ve Allah Teala'nın cüz'iyatını bilmeydi diyen sözüne red kılmak. Hazır Teala emir kema. İ'lem ve rudd. Şunda da bilgin, andın ma feylasuflarının ya hükümanın manda diyen gibi red kıl demek. İmam Gazali mesela Müştahafut Felasifinin kitaplarda İmam Gazali'nin feylasuflarının ya ki muşunda hükümanın iken de 3 işi asaslanıp durup bunu kafir de bakmışlar. Birisi dünyanın kadimiliki. İkincisi Allah Teala'nın cüz'iyatını bilmeydi o. Ya ki cüz'iyatını fakat bilmeydi o, külliyanla bildi o. Üçüncüsü kayıtlı tirildiriş, cismani bulmaydı, ruhani bir huzuralavat yani. İnsanın nefsiyle müda eskıldıgan huzuralavat ya ki azaptı ibaret. Cismani da huzuralavat, resmin binasını elip yiyip, ondan elinden huzurluğunlaş bunda nasıl yok. Da şu köygendek bir kılıp akli huzurluğunlaştı ibaret dep karamış. Üç nasi asasını turup kafir diyen. Kafir bizden var İbn Rushd. Bizden İbn Rushd da felasuf. Bidayetul müstahidden. Bu onunla tahafütte bir diyeverip bu felasufundan karşı bunda digendek emez. Onun başkası bu. Onun da düşensi bulmaydı da reddiyevergen. Ona hem de kalan felsefe dairesine çonkurlap çigende tetkikisi buldum. Bütün dünyanın tekstilleri karanlık en usalın. Neden eski sarıke seriyken Mekke'nin şu Rodupaydıran bu. Şunun çıktığında işte Mekke'nin Rodupaydıran. Evet. Mekke'nin Rodupaydıran diyen demeyken ise burun petrol çıkıştı ilgili şu 60. yıllara kadar bu Mekke en bek namarat cayken. Başka caydan hacılı şu tıllarına, neminle kaçıp atulağlığa binasını yüklep, bayla bir yıl yoluna berip, bir yıl kaytan, 2 yıl kaytıp kıldığım bunda bizim değerimiz var. Bunda boğan iken, üyek bağırsa, aç koçu dışında hacılı mansılam, şu namarat Mekke'nin fukaraları esli oldu iken de.
Esli vaganken bizning basi o, bizning basi bu aş çaplaş vaganken bu Rodupay dep bunda isim koymuş ki. Mekke'nin Rodupaylar degan gap şondan chiqqan. Keyin ma bay vaganken da çaplaş vagan işli yo'q. Keyin şopirlar şu aşında usullıqqa Mekkelik şopirning umisi bamdı. Alimin bildize degan şu faylasufluqan dara devasan buldu, juziyatni bildi. Biz deymizki da bu faylasufning gaplarini balki biz to'g'ri tushunmagan bo'lishimiz mumkin. Bu alimin bilziyat emas kulliyatda bildi bu deydi uning nimasida cho'nqilab tadqiq qilganda biz tarafga chiqishi mumkin. Adilmanda odam bir narsa qilmaydi. Lekin biz deymiz mana aytamizda Alloh taolo hamma narsani biladi. Maxfisini, o'shirinni, tafsilotini, pachampiratni, cho'ng-cho'nglarini, kulliyini, juz'ini hammani biladi deymiz. Bizning kalimizda qo'yiladi. Amantu billah ve bima caa min indillah. Kana anda başkanımızı ötep gitti hazır. İkinci ayet. Kana ahlul Yemen la tezavvudun. Yani yahuccun ve la tezavvudun. Bukhari'nin usta yahuccun ve la tezavvudun ekan. Ejge bartte bula. Ejge bağlancalık uzuqtuluğa gele olmay. Biz tevekkülçüler biz. Allah'a tevekkül kıldık Allah. Uzuqtuluk ilvasa bu bunda tevekkül kıldı. Dep yem uzuqtuluk binası ammaylan bunda manıttı. Fekununa kellen alannas. Şuna bula kişilerge jükulab. Ay bağlanırken uzuqtuluk ilvamanken emraları ya başka üstün kelgeller bunu bakmasın olmaydan bunu. Kellen dedi bana. Kellen. Bu Bukhari'nin rivayeti kellen aslı bu. Ma tahqiq adaş bunu çabak. Bukhari'nin rivayeti de kan ahli Yemen yahuccuna ve la yetezavvudun ve yekuluna nahnul mutevekkilun feyekununa kellen alannas. فَنَزَلَ ف۪يهِمْ وَتَزَوَّدُونَ demek, bende bu açığa Allah Teala müşahede aşullah hakkıdır kelgen. Yani uzuqtuluk ilvanmayken ayağı jükolap, bunda kılıcımayız, uzuqtuluk ilvanma. Kelleni başkalarına jük diyen. O kellun ala mevlahu da bak Kur'an-ı Kerim'de. Ve la tekilna ila enfusina tarfat ayn. Bela alanlar işte bala kazalı diyen. Bela mı? Bala yapatmış. Demek şuların hakkında müşahede düşken. Ve tezevvedu. Yani uzuqtuluk ilvanlar. Vettaqul istit'am. Başkalardan tamak taraf kılmanlar. Ondan saklananlar. Ve kişilerini bir aram kılıp, için sıkıp ziriktir ötüşten saklananlar. Uları eğirçilik sarıştı yani. İbrahim diyen de ziriktir ötüş, bir aram kılıp, için sıkıp ötüşken. فَاِنَّ خَيْرَ الزَّادِ takva. Çünkü hakikaten uzuqның en yaxşısı takvadarlıktır dedi. Yani feninin içinde ta'lil mühendisliği desek mi oldu? Adam da eylittika anil ibram ve tattil. Yani başkalarının için sıkıp, ular ıgırçılık selep, ziriktirip mındak işten saklanıştın özü en yaxşı uzuqtur dedi. Yaki mındak desek mi oldu? Sizler ahiret için uzuqtuluk ilinglar, çeklengen işlerden saklanış arqılar. Çünkü bu uzuqtulukның en yaxşısı çeklengen narsalardan saklanıştır dedi. Mındak şerisi mi? وَاتَّقُونَ yana menden korkunlar, azabından saklanınlar. وَخَافُوا عِقَابِ وَهُ مِثْلَ دَعَانِ وَاتَّقُونِ degene وَاتَّقُونِ asli. دَعَانِ degendek ayağa çıkıp gitti. Ya ulul albab, akıl egileri. Yani anna qadiyatal lubbi takvallah. Yani bir demek ki o ne? Aklının işi nimitte Allah Teala'ya takvadarlık kılış. Allah Teala'nın korku işte. Aklının asli kıldığı işi, vazifesi ya kılış kerek olan iş şu dedi. Lub degen şu akıl. Kadiye degen aslında kıldığı işi degen bu. Aklının işi. وَمَنْ لَمْ نَتَّقِهِ مِنَ الْأَلِبَّاءِ فَكَأَنَّهُ لَا لُبَّ لَهُ. Akıl ilgilerden Allah Teala'nın korkmağıyla bulup kalsa bu kudde akıl yok tikidek lan buldu. وَنَزَلَ فِي قَوْمٍ زَعَمُوا أَنْ لَا حَجَّ لِجَمَّالٍ وَتَاجِرٍ. Hem de bir grup kişiler kirakeş tükücüleri var. Hazır taksiçiler, maşin şoförleri, avto şoförleri, ticaretçiler. Bunlara hac yok. Bunlar başka işini kılıp hac kılgandiken bunun hac olmaydı. Ticaretki bağın bunlar. Şokat kılışka diyen ahvalı bulup diken. وَقَالُوا هَؤُلَا الدَّاجُ وَلَيْسُوا بِالْحَاجِ. Ular diyen o hacilemez. Ticaretçiler. Dayıcıgan mı ticaretçi? Çünkü bunlar ticaretle olmazsa işi okat kıldığan. Dayıcıgan şu hareket kıldığan, iş hareket kıldığanlar demek. Teziziminde çep jürüp iş hareket kıldığanlar dayıcıgan. Bunlar da aynı pul tepişki bağlılar demek. Muşulanın bunda diyen sözü hakkında
Ma ayet ki leysa aleykum cunahun en tabtagu fadlan min rabbikum. Parvardigarınlardan Allah'ın fazlını talep etsenler siz günah bulmaydı. Handarsa fi en tabtagu fi mavasimil hac. Hac mevsimlerde aşında Allah'ın fazlını tilsanı buldu. Yani faydalaydı sana buldu dedi. Ziyaret kılaydısanlar, şokat kılaydısanlar, mesela mala bir satsanlı buldu. Uyadın kaçkançalı mal ekersanlı buldu. Ya ki eşyadan satıraç kıldığan, şoförlük kıldığan, ya ki aşağıda bazara çıkıp mal elip mal satıp insanlar buldu. Bu fadlını kanda ata'an ve tafaddula. Yani Allah Teala size tafaddul kılıp bunda inam kıgan nasi bu. Ve huve en nef'u ve ribhu bit ticareti vel kira. Kira keş kılıp, ticaret kılıp, fayda ilişti ibaret. Hem de فَاِذَا أَفَضْتُمْ مِنْ عَرَفَاتٍ degine Arafat'tan silah kuyulğununlarda, tökelginunlarda de. Bu cık adam boğan iken, bu cık adam bir vaxtını saklap durup lan aşı, yani gün pattı degende şu vaxtından yolun çıkıdan boğan iken, bu aşı deryanın suyunu tosulup lan balıkı şunda bir kuvvetse vaşşıda kuyulğan bir aleti okşatkanın. Şu bunu kayıtlınlarda dememiz. Kayıtlınızda racatum deyip de onu. Afattum de deme. Değil mi? Ayada şunda bir tökeleş demesi var. Yani muşuma aşı ticaretinin halallığını bildirdi. Yani hecdin ilgiri kıysan buldu deme. Ya da hecdin ilgiri kıysan, ticaret kıysan bulmaydı. Hecdin kıpılap, onun dikken ticaret kılımında kıysan buldu dediğin bir karışım bakın. Çünkü bu Arap'ın burunqa vaxtida hec mevsimi bu çok baza. Şu micenna, okaz, zilmecaz diyen aşağıda çok bazal olurken. Ya da bazalda kalmal elif satavatkan şairler özlerini maktap, kasidini okuvatkan edebi bir baza, başka mal sosyetik bazarım onda bulduk yani. Ejden ilgili sosyetik kıysan bulmayla bulap kıysan meyli diyen bir kardeşim bakken. Yani manada ma ayet hazır ejden ilgili kıysan bulduğalarını bildirin. Çünkü leysa aleykum cunahan tabdağı fadlan min rabbikum da bulap fe izâ afattum min arafat dedim. Arafat'tan kayıtlananlardır. Çünkü onun aldığını ticaret kıysanlar meyli diyenge. Hem de Arafat'tan kayıtlananlarda çökelep yolu kuyuluğa vaxtıda defa'tum bi kethre yani köp bağlattı şunda alan bir yolga çıktınlar dedi. Ve huve min ifadatil ma. Yani bu sunu tükeştin kelgen narsa. Ve huve sabbuhu bi kethra. Cık sunu kaççıda kuysak ya töksek afada oldu. Ve asluhu afattum enfusakum. Enbiyada mutaaddi yani afada diyen anda mutaaddi de üzanlarına anda tüketkinler derken bulduk. Faturike zikrul mef'ul. Mef'ulun bihi biyada taşır diyen bu malum boğan diyen de. Min arafatin, Arafat'tin deydim. Arafat diyen söz alemun lil mevkif. Acil turduğun bir meydan ya ki şu urunga koyulgan nam deydim. Summiye bi cem'in. Yani bu Arafat diyen cem muannes salimdek vezni var. Arafatun, Arafatun diyendek bu bir cem muannes salimdek sıyğı bilen ataldı dedim. Bi cem'in diyenler yani bir sıyğatı cem muannes ki azraat. Azraat okşaş. Aş vezninde. Ve innema surifat yani memnun sarf kılınmadı dedi. Yani tenvinilen keldi bu dedi. Lianne ta fiha leysa lit-ta'nit. Yani Arafat yani ki bu ta muanneslikten musamasma. Bel hiye ma'al alifi qablaha alamet cem'in muannas. Bu mufrad olap, mufradning ta'siri bunda emas. Bu cem' muannas salimlikning ko'plikning alomatini turgan ta'ma dedi. Hamda ko'plik bo'lsin ham da muannas salim bo'lsin o odatda bu muannas bo'lsin lekin ma ta'liqi odatga arafatun degandagi ta'dak unda ta emas dedi. Ve sumiyet bidalike li'annaha vusifat li İbrahim aleyhisselam. Yani nima uchun bu mamnun munassar bo'lmadi desek, asli alamiya bilan ta'nis birlashsa andan mamnun munassar bo'ldi emasmi? Hozir bu ta'nisning ta'siri emas, ma divagan ekan, alamiya yolg'iz qoldi deb, shu ham mamnun munassar bo'lmadi. Masruf buldu dedi. Ve sumiyet bidalike nima uchun Arafat deb ataldi? Li'annaha vusifat li İbrahim aleyhisselam. Falamma ra'aha arafaha. İbrahim aleyhisselamga nisbatla birlitken. Falan yani bunda bir tag var. Şu Arafat aşağıda bunda deb nisbatla bayan ekan. Bu bağancha da mana deyilgan joymish ekan deb tunib chiqgan. Tunganlik uchun Arafat deb atalgan debdi. Ve qila iltaqa fiha Adamu ve Havva fata'arafa. Adam Havva anımız, atımızla anımız işkeylen zimin uçkan ekan biz Hindistan'da biz samana tushib keyin aşağıda tepishib chiqqan, uchrashib chiqqan. Havva anımız ciddi uçgan, Adam bo'lmiz Hindiston uçib chiqqan. 40 yil oylanib yurib ziminda Arafatda tunishib chiqqan bular, tepishib chiqqan. Ve fihi dalilun
ala vücubul vukufi bi Arafa. Yana bununda Arafat'ta turishning vajibligi dalil var. Lekin bunda Arafat'ta turishning vajibligi bir dalil çıkmaydı mı? Yani Eşpariyatlarda Kur'an-ı Kerim bunda diğerinin vacip emas naslini bo'lishi mumkin. Mesela Muzdalifa'nın gapini chiqdi. Muzdalifa'nın belki ba'zi vacip emas mumkin. Sünnet. Ama ya da Arafat'ın mangınlarda deganda Arafat'ın haj faoliyatining ichida borligini bildirdi. Vujub emas, rukn bu. Bu Arafat turish rukn. Li'annal ifadata la takunu illa ba'dahu. Anda bu hammadan birda yo'lga chiqish, Arafat tug'ilgandan keyin bo'lg'achqa Arafat turishning endi muhim bir faoliyat ekanligiga dalil bor demoqchi. Fazkurulloh Arafatdan tugilab quylig'ininglarda Allah Ta'ala'nın zikri qilinglar. Qanday zikr qilmasa, labbayk Allohumma deb to'lab, tahlil degani bitta, la ilaha illalloh deb vaqirash. Za hilalni, ahalla degan so'zni shunday deb ovozni yuqori chiqarish. Istahalla sabi degan. Yo'q shu to'lash masalan. La ilaha illalloh deb to'lash. Takbir, shurish va sana va da'vat. Alloh Ta'alaga hamd va sano aytib, duo tilovat qilib, zikr aytib bunday ma'noga gaplar. Ev bi salatil mag'ribi vel isha. Yani Allah Teala'nı şam vaqtdan namazdan ibaret ikki namoz o'qish orqali Alloh taolani zikr qilinglar deb tafsir qilindi. Bu tafsir kuchliq. Chunki biz shu Arafatdan shunda yo'lga chiqib mangandan keyin Muzdalifaga berib qildigan ishni namoz sham vaqtdan jamlab o'qishga iboratda. Chunki bu oyatning hozir bunda siyaqqa qarasak xuddi vojib narsaning zurul narsani da'vatgandek, ama endi o zikr qilmay mansimo odatda haj bo'ldi-ku. Masalan, Arafatdan Muzdalifaga zikr qilmay, gap qilmay bunda o'tirib mansimo mayli bo'ldi. Undan keyin miyada shu sham bilan xuddan o'qishni desak, bakrak shudir. Chunki bu vojib, farz narsa. Ma zikrni demasang bo'lmaydi deydigan vojib bir zikr yo'q. Elzaki deydigan. Ama ma ish zikr olgan ekan, hozir zikr, aql salatda zikr degan zikr mo bo'ldi namoz. Sham bilan xuddan o'qishdik. Nada indal mash'aril haram. Mash'aril haram degan shu Muzdalifa. Endi mash'aril haramning yerda Quzahda bir tog'ning ismi ol jaballari yaqifu alayhi imam shu xalifatul muslimin yoki hajga qo'mondonlik qilgan musulmonlarning qo'mondoni berib shu tog'da turdi ekan. Xuddi ma Arfatda Jabal Rahmon chiqib turgandek. Va alayhil mayqada. Shu tog'ning ustida shu chog'da masalan ma Muzdalifa masalan mayanda ayonga mayan ketib qolganlar o'sha belgi deb belgi qilish uchun shu qo'mondon rahbar kishi turgan yerda o't yoqir ekan. Kishi shuning atrofiga jamlangan ekan. Gulxan deylar. O'choq yoki o't yoqadigan joy deymiz. Gulxan joyi. Endi bu İslamiyatdan keyin shunday yoqamda ya jahiliyatdan da o't yoqish bormi? Shunaqroq bir gap. Balki jahiliyatdan shunday yoqadigan bo'ldi. Val mash'ar degan so'z hamda mash'ar degan asli ma'lam deydi. Ya'ni belga, nishon, ishorat. Shuna biz shuar nima? Shuar deymiz-ku. Ashuma endi belgi nishon shu. Biroq guruhninki shuari ya nishoni alayda bir narsani shuar deymiz. Bu bir xil belge. Liannahu ma'lamul ibad. Çünkü bu ibadet qildigan endi belgi qo'ygan bir o'rin. Mush joyda bunda bir qo'nisiz degandek, ya tashdisiz. Va bu sifa bil harami li hurmati. Hamda bu joyning endi hurmati alayda endi bir nima bo'lganki yoki haram doirasiga kirgan bo'lg'achqa demdi. Şuna Meş'aril Haram deb atalgan. Yani bu Muzdalifa'nın ismi. Muzdalifa adetda yani Muzdalifa, Meş'aril Haram cem'i deb har xil atildi. Haram dairasi chirkdi. Şuna cahiliyatda şu Qurayshlar o'zini Hummus deb ataganlar, bular Muzdalifa turarmışkan. Yani haram dairasidan chiqmaymiz, biz alayda xalq tursak, haram ahli tursak bo'ladi. Ve summiyatul Muzdalifatu cem'an li'anna Adam aleyhisselam ijtama fiha ma Havva ve izdalafa ilayha. Hem de Muzdalifa'da nima ataldi desa, Adam aleyhisselam Havvaga yaqinlashgan ekan. Zulfa degan qurba degan bo'ldi. Hem de bu Muzdalifani yani jama deb ataldi nima uchun? Ikkalin jam bo'lgan joy. Arfatda tunishib ya kelgan chaqda jam bo'libdi. Shavkanining tafsirida Muzdalifani yani jama deb atashgan. Jama desak Muzdalifaning ismi shu. Shuna masalan yusallal al-maghrib wal-isha'u jam'an bi jam'an deb qo'yamiz. Bir Muzdalifa degan gap. Bir jam'an degan bir Muzdalifa degan. Yani Muzdalifa ilayha yani dana minha degan. Yaqinchilik qilib ketgan shu yerda. Aw li'annahu yajma'u fiha bayna as-salatayn. Yoki shu joyda ikki namozni jamlab o'qidigan bo'lg'achqa ikki namoz jamlab o'qiladigan joy deb jam'an deb atab qo'ydi. Aw li'anna an-nas yazdalifuna ila Allah Ta'ala. Yoki kishilar Alloh taologa yaqinchilik qilib, zikr qilib, ibodat qilib, duo qilib qilgan joy bo'lg'achqa. Turish orqali Alloh taolo yaqinchilik qilgan bo'lg'achqa.
Vezkuruhu kema hedakum. Yani Allah Teala'nın onu sizlarga ko'rsatib qo'ygan yo'l bo'yicha zikr qilinglar. Yani ma masdariya ka hidayatikum degan gap, ha? Masdariya ka hidayatikum degan ma'no. Ev kaffa. Kaffa degani kaf harfini hozir harfi jarlik kadin chiqarib o'tdi degan. Yani mana'aha al-mani'a laha anil amal. Mesela innaga ma'jisi innama olab onun alqa nasib rafi'lik nimasini yo'q tutilgan shu amaldan qoldiribdi. Anda amaldan qoldirilgan ma deyilibdi. Ay uzkuruhu zikran hasana kama hadakum hidayatan hasana. Sizlarni anda chiroyli yaxshi yo'lga hidoyat qilgandek Alloh taolaning chiroyli zikr qilinglar. Uzkuruhu kama allamakum kayfa tadkuruna. Sizlar uni qanday zikr qilishini Alloh taolo o'rgatib qo'ygan bo'yicha zikr qilinglar. Va la ta'dilu anhu. Undan boshqa yo'lga manib ketmanglar. Onu tashlab boshqa ishni qilmanglar dedi. Va in kuntum min qablihi sizlar undan ilgari shu hidoyatdan ilgari dedi. Azg'un bo'lsanglarmi dedi. Laminad dalin azg'unlardan bo'lsanglarmi, endi hidoyat kelgandan keyin sizlar Alloh taolo ko'rsatgan bo'yicha ish qilinglar. Dalin degancha jahilin la ta'rifuna kayfa tadkurunahu va ta'buduna. Ya'ni sizlar Alloh taolo qanday zikr qilish, qanday ibodat qilish, bu ishlarni bilmaydigan jahiltinglar. Ve in mukhaffafa min at-taqila. Misal in hazır ve in kuntum diyenike bu inna masamdı. In diyen şu yengiltilge altı. Bunun alameti şu lamul farika. Lamul farika diyen aslında mukhaffafa, taqila çıksın oturunu ayırıp bulduğun. Muşik çigen aman bir cümlege. Aman ki inna bu mukhaffafa min at-taqila iken de kuadayımız değil. Ya mesela onda katlık tevkid emez. Laminat dallin degan lam bu farika da batıldı. Yani bu ay mukhaffafa bilan davomli birlikildi. Birlikayganlikka buning mukhaffafa ekanligini bildirdi dedi. Yani nafini mi ayırıp durdu. Yani in hozir nafi ma'nosida emas demoqchi o'sha. Demak, shunda ishni ayirib turadigan bir lam. O'sha shunda ayirishning alomati deydi. Mishada unda emasligining farqini bildirib turadigan lam deydi. Summa fidu min haythu afadan nas. Yana kişiler kuyulgan caydan kuyulunlar, kişiler töküldüğün caydan tökülünler dedi. Ya summadır tertibini bildirdiğin dememezken ha. İlgilik sözünü takipleşemez, yeni bir sözünü kıyılandaki avakti. Summa afidu min haythu afadan nas. Summa litekun ifadatukum min haythu afadan nas. Yani ayında munda kılınlar, yani sizler kişiler nereden başlap yolu çıksa sizler şu yerden başlap yolu çıkınlar. Başkalar erpatım yolu çıksa sizler müzdelbilde yolu çıkmamanlar demek. ولا تكن من المزدلفة قالوا هذا أمر لقريش بالإفادة من عرفات إلى جمل. Bu Kureyş qarta qılınğan xitap. Kureyş sizlarga yani tapılab qo'ygan bir gap. Sizlar Muzdalifada turib ashadlar menda qaytmay, bütün hojilar yo'lga chiqadigan Arafatdan ashullar bilan birga yo'lga chiqinglar dedi. Muzdalifga qarab yo'lga chiqinglar. Va kan yaqifuna bi jam'in. Mana ular Muzdalifa turdi. Bir cema degan so'z mana bir Muzdalifa degan. Demak cema degan Muzdalifaning ismi. Va sairun nas bi Arafat. Ular Muzdalifa turdi. Boshqa hamma hojilar, boshqadan kelgan hojilar Arafat turdi. Va yaqulun nahnu quttan haramihi fala nakhruju minhu. Biz asho haramida turadigan aholi biz. Haramda turadigan aholi o haram doirasidan chiqib ketmaymiz. Ulug'yadin sirtga chiqib yurmaymiz. Turadigan joyimiz ulug'. Zimin nafaqada haramihi. Allah'a. Allah'ın haramininki ahalisi şu ya turduğu adamlar. Onun sırtı çıkıp yürümeymez demek. Özüne ayette çoğun tutar bunu alaydı. وَقِيلَ الْاِفَادَةُ مِنْ عَرَفَاتٍ مَذْكُورَةٌ Yani bundan tefsir kılıntıdan. فَاِذَا afattım diyen ayette Arfat'ın qaytışının gepe bir kıtım deyilip oldu. Mezkure diyen tılganıp oldu. Miyadikse hazır feyel ifade min cem'in ila mina. Tuma afidu min haysa fadanlar diyen kişiler qaytkan caydın andın mina qaytanlar diyen aşı kişiler hazır ne buldu? Kureyşlikler ennas diyen Kureyşmişler. Kureyş nereden qaytsa silama andın qaytanlar diyen başta Arfat'ın Muzdalif'a qaytanlar. Muzdalifa'da aşı Kureyş tuğan caydın andın mina qaytan diyen buldu dedim. İşkin tefsir. Bu çağda ennas diyenden Kureyş maksat kılındı. Vel muradu bin nas ala hada el-hums. Bu çağda kitap kimge yazsa müminlerge. Demek müminlerine adır Arfat'ın yolu çıkarpsılar. Muzdalifa'da görenler. Andın Muzdalifa'dan mina görenler demek. Doğru işmiş o. Vestağfirullah. Hem de aşında nerede türmez.
ya biz Kurayş'tan ya turimiz ya tuğan bilan degan talash qilgan nima ahvoldan talash tortishning gunohidan mag'firat qilinglar deb. Bu uning bilan emas, Allohdan o'zi mag'firat tilash desak bo'ladi. Va nahnu dalika min jahiliyatikum. Demak, nadallik qilib sodir qilgan gunohlaringlardan mag'firat qilinglar. Aw min taqsirin fi a'mal haj. Yoki haj faoliyatlarda bir kam ko'z qilib qo'ygan qusur bo'lib qolsa, shundan mag'firat qilinglar. Çünkü Allah Teala rahimdildir, mağfiret qilguchidir. Fa iza qadaytum manasikakum. Endi haj faoliyatlaringlarni tamomlab tugatib bo'lganinglarda deydi. Yani fa iza faragtum min ibadatikum allati umirtum biha fil hajj. Haj faoliyati ichida sizlar buyurilgan ibodatlaringlardan farig' bo'lganinglarda va nafartum degan farig' bo'lib qaytsanglar, yani Minadan Makka qaytsanglar degan ma'no. Fazkurullaha kezikrikum abaakum. Atı boğularinglarni namını atab munda medilab demakandek Allah Teala'nın zikr qilinglar. Ey fazkurullaha zikran misla zikrikum abaakum. Vel ma'na fa'akthiru min zikrillah ve balighu fihi. Yani xuddi sizlar atı boğularinglarni namını atab onu maqtab shunda manaqiblarini tilga olinglardek Allah Teala'nın şanını ko'p medilab zikr qilinglar. Çünkü bu Arapların müste öndeki. Ve kânû idâ qadav menâsikehum vaqafû beynel mescid bimina ve beynel cebeli feyuaddidûne fadâile âbâihim. Bula haj faoliyatini Mina tugutib bo'lsa, shu mesciddan tağının aralıq o'tirib, bula biz degan manda adamning avlod etdik, ota bo'limiz degan manda ishni qilib o'tgan, bunda qahramon to'q deb faxrlanishlar var. Cahiliyatdan ko'pincha joyda faxrlanish var. وَإِنَّا مِنَ النَّاسِ الَّذ۪ينَ هُمُ اِذَا مَاتَ سَيِّدٌ قَامَ سَيِّدُهُ. Onun numaraları cakımda, cahiliyetlik yaşında. Ondan çok birinimizsem de, fakrını açtır şu. Ben de gepli ulan, biz bunda acık adamını kırıp tuttuk, bunda kahraman tuttuk, bunda yaman tuttuk şunun. Eyyam indiga, işte bunun uruştuğun küllerdeki bazı kahramanlıkları. Eyyam yevm diga şu, can kıygan küller gibi. Eyyam-ül Arab dese şunda. Ahu eşedde zikra. Aşında ya ki onundan qattiqroq, onundan udarak, kuchliroq zikr qilingan. Ve huve fi mavdi' jarrin atfun ala ma udifa ilayhi zikr. Hadi zikr idafat qilingan narsa nima? Kum degan narsa. Zikrikum, zikr mudaf ve kum mudafun ilayh. Undan keyin ash kumga ma'tuf deydi. Ahu eşedde zikra. Bu chaqdan ma'nosi bo'ldi. Ka zikri qavmin ashadda minkum degandik. Kezikrikum ev kezikri kavmin eşedde minkum degandik. Sizlardan kuchliq yaman xalqning zikri qilganda qilinglar. O'zingizning ya sizlardan nochadamning zikrisida qilinglar degan. Kama taquluna kezikri Qurayshin abahum ev qavmin eşedde minhum zikra. Xuddi masalan Qurayshning ota-bobolarini qilganda yoki Qurayshdan bakrak yaman xalqninki zikri qilganda degan. Va zikran tamyiz deydi. Tamyiz hozir mishada bu qanday zikr desa zikr jihatdan deydi onu. Zikra degani mishadazir tamyiz. Bu shiddat hozir yoki bu zikr qanday turlik desa zikr deydi. Tamyiz degan shu-ku, ya'ni buning turini, jinsini bayon qilgan narsa. Demak, bu yerda qilgan narsaning turi nima? Zikr. Faminan nas man yaqulu Rabbana atina fid dunya. Endi kishilarning orasida, hojilarning orasida bu dunyodagi ba'zi bir mal dunyo yoki yuz obro'y deganda dunyodagi nasibasini tilaydiganlarim bor. Tilab deydi, Rabbana atina fid dunya. Dunyoda universitet deb shunlardan butun diqqat shuningda. Ej'al ita'ana ay i'ta'ana fid dunya xos. Yani bizga beradigan narsamiz dunyoda bergan bo'lsa, yuz obro'y, boylik, shunday narsalarni so'raydi. وَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ. Onunla ahiretten hiç kadar nesibi yok. لِأَنَّ هَمَّهُ مَقْصُورٌ عَلَى الدُّنْيَا. Çünkü bu ahiretke tazı işenmeyen, yani tazı ahiretke tanıgandak bir ahval boğaçka, bu bütün dikkati bunun dünyadan. Bütün oyu dünyadan buldum. وَالْمَانَ اَكْثِرُوا ذِكْرَ اللّٰهِ وَدُعَاءَهُ. لِأَنَّ النَّاسِ مِنْ بَيْنِ مُقِلٍّ لَا يَطْلُبُ بِذِكْرِ اللّٰهِ إِلَّا عَرَادُ الدُّنْيَا وَمُكْثِرٍ يَطْلُبُ خَيْرَ الدَّارَيْنِ. Bir yerde mana müşahede manası hazır. Sizler Allah Teala'nın zikir kılışını ve tilashni cık kılınlar, dua kılışını. Çünkü kişiler iki türlük deydi. Ya Allah Teala'nın zikir kılışını dünyalarını tilaydigan,
az bir narsa yo'qlan shu dunyoni ham tilaydigan yoki dunyo va oxiratning yaxshiligini, ya'ni ko'p narsani tilaydigan bunday kishilardan iborat. Yani ikki turli kishi demoqchi. Shunga sizlar shularning haqida mushu keyingi oyat deyilgan mushu kishilardan bo'linglar, yani ko'p narsani tilaydigan, foydalanchi qildiganlardan bo'linglar. Yani ular haqida nima deyilgan? Va minhum man yaqulu robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasana. Yani ularning ichida, yani o'sha hajga borganlarning ichidan, ey Rabbimiz, bizga dunyodami to'liq yaxshilikni bersizlar, oxiratdami to'liq yaxshilikni bersizlar. Biz bu hozir misha o'tirib endi tilaymiz. Robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasana va qina azabannar. Tijoratga berilib ketishma yaxshi emas. Bakın bunun bütün dikkati, bütün uyku ticaret bilan bo'lib qolsa, hayzni toza maqsad qilmagan degan gap chiqadi. Hayzni niyat qilib, qo'shimcha bunda qilay deb qolsa, o'chadi. Duo tilov qilgan chog'dimi sen dunyoviy narsaning so'g'iningdan dunyoviy yaxshilikni so'g'in, oxiratni unutqimi, uni so'g'in. Chunki bak muhim narsa demak. Mana hasana degani ne'matan va afiya debdi. Ne'mat va salomatchilik, tan sog'lomlik debdi. Bu Qatadaning qilgan tafsiri ekan. Aw ilman va ibada, ilm, ma'rifat, bilim va ibodatni joyida qildigan. Bu Hasan Basri qilgan tafsir ekan. Suddi al-mal salih debdi. İbn Umar al-awlad al-abrar ya sana al-xalq debdi. Degan amaliyotdan bu yerda hasana degan bu ajna o'z ichiga oldigan bir shamil umumlikni bildirgan bir so'z. Nima deyapsiz bo'ldim? Yaxshilik qiladiganmi? Yani al-hasana bu yerda al-hasanatan kamilatan degan ma'noda. Bu hasana kamila dunyodagi o'sha hasanatning hammasini o'z ichiga oldi. Va fil oxirati hasana. Oxiratdan bir to'liq yaxshilikni ato qilsizlar. Oxiratda hasana afvan va mag'fira. Afu qilibsa, mag'firat qilibsa, shu katta sho'g'on ekan shunda debdi. Yani hasana kamila mishada rahma, ihson Alloh taolaning. Shu nimalarni ko'z tutdi. Endi yoki bunda deb ikkinchi tafsir ilgirki hasana bilan oxirgi hasana ikkisini tang deb ma'nolamda. Al-mal val janna. Ilgirki hasana fi dunya deganliksa mal, oxiratdagi jannat. Yoki dunyo ise kishilarning yaxshi madisi, yaxshi nom obro'y, oxiratdagi Haq subhanahu va taolaning roziligi. Yani dünyada iman bulaş, ahirette amanlık bulaş. Bu gettallık anlamı. İman, aman, senal halk ve rada al-haktır. Evvel ihlas ve al-halas. Ya ki dünyada ihlasını verse, ahirette halasını verse, dozaktan halas. Ya ki dünyada sünnetini tutmaşka, ahiret cennetke. Ya ki dünyada kanaatçarlık, ahirette şefaat erişiş. Ya ki dünyada salih ayal, ahirette hürperi. Şu duanı biz yaltaqın. Rabbana atina fid dunya hasana ve fil ahireti hasana ve qina azabannar. Evvel aish ala saada vel ba'th min al qabr ala bishara. Yani dünyada baxtsaadalik yaşap, ahirette cennet kichilgan bo'ldingiz deb bisharat bilan qabrdan qo'pash dedi. Shunda udan gapdi. Ve qina azabannar. Yani bizni do'zax azobidan saqlag'aysa, ihfazna min azab jahannam aw azab an-nar va imra'atus su. Ve qina azaban nar ya nar yaman ayolninki sharridan saqlag'aysa degandek bu tafsir qildim. Chunki ayol kishiga endi erni aqiganmi xotin, erni yaqiganmi xotin. Nayta şu taqvodor obdan natija yaratadigan aning oxirida endi vara kullu rajulun azimun imra degan maqoldan asosan odatdan ko'pincha xotin haq degan shu erni uni qilsa, mani qilmaslar deb qonunchilik qo'llab turgan ekan, shuni ta'sir qildi. Shu erning yuzini shiritadigan shu xotin. Yani hamma millatning shunda tajribasiga asosan chiqargan maqol tamsillari bo'ladi. Ulaika ana shular deydi. Ya'ni ikki hasanani tang tilganlar debdi. Yani ikkinchi guruhlar demoqchi hozirman. Lam nasibun mimma kasabun. Ularga duo orqali erishgan narsaning nasibasi bor deydi. Min jinsi ma kasabun min al-a'mal hasana. Yaxshi amal ibodatlari, yani duo orqali erishgan yaxshi ibodatlarninki nasibasini oladi. Va huwa tawabulladhi wal manafil hasana. Demak, ash hasanaga erishadi deylar. Aw min ajli ma kasabu. Yoki ashuni qilgan duo tilovat sababidan shu orqali ashulagan nasibasi tegadi desak bo'ladi. Duo qilganligi uchun nasibasini oladi. Va ikkinchi tafsir. Endi nima uchun duoni kasb deb atadi? لأنه من الأعمال والأعمال موصوفة بالكسب. Çünkü duamı bir xil insan qildigan ishdan iborat bo'lgan ekan, bu bir xil kasb deb sifatlandi. Demak, mush topgan narsalarning nimasiga erishidi deydi. Ya'ni topgan narsa bitta duo orqali erishgan narsa deydi. Mana hozir gapdan fasohat bilan deyilgan.
Xuddi dunyoda kishilar kasb qilib, başında hüner kasb bo'lsin, bosh tijorat bo'lsin, pul topganga o'xshash, ma'lumi hozir duo qilishadi, bu ashundan bir kuchidamdi. Harakat qildi, endi erishdi buni. Xuddi shu erishgan savobga hozir kasb qilgandek. Duo orqali erishgan narsaning nasibasini oladi deydi. Duo orqali erishgan narsaning nasibasi bog'liq. Demak, mishada duoni kasb deb atatilar. Masalan, hozir majoz hozir haqiqiy bilan arilishib ketdi. Hozir samma duo kasban. Duoni kasb dedi. Nima uchun desa, bu shunda bir majoz mursal. Chunki musho shuning bir sababi ekan. Erishishning bir sababi ekan. Ve yecuzu yekuna ulaika lil fariqayn. Ular ana shular degan balki dunyo bilan tilgan ikkinchi dunyo va oxirat tilgan ikki guruhga ishorat bo'lishi mumkin. Avla, mavla hammasi degan bo'lishi mumkin. Va anna likulli fariqin nasiban min jinsi ma kasabu. Ama ikkinchi bakara shu ekan. Ular ana shularga birinchi guruhga, ikkinchi guruhning hammasiga biz nima tilsa shu bor. Dunyoni tilgan bo'lsa dunyoni bilmas. Oxiratni dunyoni hammani tilgan bo'lsa hammadan bilmas. Mishada tilash deganda kafirlar tilab qo'ysa Hacı çıkalının gibi var. Hacının gibi var. Hacı kılıp da hacılar. Hacı kılıp şu dünyanın milyonunda dolar var. Başından tüleri adam var. Hacıda emniyet hacının bağımdı. Bu da ahiretin olması tülmüş, dünyanın olmasından tülüşü mümkün. Bazılar dünya ahiretin tülerdim. Ve şu hacı kılıp atkan çağda tülgen dualar da icabetliğe urunda tülengen boğaçka uluğu dünyanın tülsün dünya bilmez. Dünyanın ahiretin hemen tülgen boğaz hemmini bilmez. Şunu silah birinci gruptan bo'lmay, ikinci gruptan bo'lanlar. Chunki duo ijobat qiladigan ham soat, ham o'rin tarafdan ana fazilatli soat va o'rinli vaqt. Masalan, vaqt sahar vaqti, tamam? İftar qiladigan vaqt masalan. Ana o'rin jihatdan shunda haramda, shunda nima qilayotgan joylarda, masharil haramlarda, Arfatda, o'sha endi ijobat qilingan o'rin bo'lgan ekan, shu chog'da duo qilganlarda bunda kam tiqib qo'ymanglar. Dünyanın tilab ahiretini tutqanmağın, dünyanın tilabı ahiretini qo'ldan bermanglar deb yetaklardi. Surun ala dunya li kufrihi bil ahireti. Bu adam xuddi oxiratni ko'zlamaganlik jihatdan oxirat buning kallasi yo'q ekan. Xuddi oxiratga tanigandek bir ahvolda ekan. Undan oxiratga jannat, hurul ayn ashnasini tilmabdi bu. Tilmagandikan uning nasib bo'lamdi, bo'lmaydi. Tilmagandikan uning bermaydi. Bo'ldi dunyo bilan bo'ldi kifoyalandi. Allah Teala tilganni berdi dedi. Demek her bir grupninki aşı dua orqali erishgan narsa bo'ldi dedi. Vallohu sariyal hisab. Allah Teala tez hisob qiluvchidir. Yushik an yuqimal qiyamata va yuhasibal ibada fabadiru ikthara zikri va talab al-akhirah. Allah Teala hozir qiyomatni qubrab bilan bandalar hisob og'ili tas qilidan hozirlamay turgandek holatda. Shunga sizlar Allah Tealani ko'p zikr qilishga aldiranglar, oxiratni tilashga aldiranglar dedi. Av vasafa nafsuhu bi sur'ati hisabil khalaiq. Yakan da hazırlamışkan, tizdirlam hozir hisob oldi degan ma'noda dedik ma birinchi deb. Ikkinchisi hisob olgan vaqtida, shu vaqt kelib, hisob olgan chog'da hisobni tizlam bitirib turgan degan bu. Ikkinchi tafsir. Demak, maxluqlardan hisobni tiziladigan. Ularning soni ko'p bo'lsa-mu, ishlarni nurg'un bo'lsa-mu, tizlam hisob kitobni birdan qilib bo'ldi. Liyadul ala kemal qudret. Demak, Alloh taolaning to'liq qudrat egisi. Shunga unda bo'lgan ekan, uning azobidan, g'azabidan saqlanish, hazar eylash kerak. Waruya annahu yuhasibul xalqa fi qatr halbishatin. Waruya fi miqdar lamha. Endi rivoyatda gapdan da Alloh taolo butun maxluqlarni hisob kitobini bir qo'yinni saqqanchilik, bir qo'yin vastan 5 minut sig'ib bo'lsa, masalan, 10 minut sig'ib bo'lsa, shunchalik vaqtdan bitirdi deb kepti. Yana shunda bu yonga burilib qaraganda holatda Matarafda mesela bunda men qarash araliqdan yarim sekund o'tmaydi-ku. Shu araliqda esa kitob qildi deb rivoyat qildi. Bu rivoyatda Rasulullohning qilindi degan gapmi bu? Endi rivoyatlandi. Bu Isroiliyat bo'lishi mumkin, Rasulullohdan kelgan bo'lishi mumkin, lekin ojiz bir rivoyat bo'lsin. Yani ruviya degan istilohat chiqarmaydi-da. Hadis shu. Vezkurulloha fi ayyamin ma'dudat. Yani Alloh taolani sanaqliq kunlarda zikr qilinglar, yod aylanglar. Bu bo'lsa ayyam-ı teşrik. Ayyam ma'dudatdan ayyam-ı teşrik dedik. Ayyam-ı teşrik degan Eidning 2-chi, 3-chi, 4-chi kuni. Ve zikrullahi fiha at-takbiru fi adbar as-salavat ve 'inda al-jimar. Bu kunlarda Allohdan zikr qilish degan tosh atgan chaqda, qurbonlik qilgan vaqtimizda, namozdan keyin bunda zikr qilishni deydi. Faman ta'ajjala fi yawmayn. Kimiki qaytishda, nafr degan qaytish. Binodan qaytsa oldirab qolsa,
Accala ve istacala ikisi bir ma'noda. Aldırab nuqasa. Va birincisi aldırab mansa degan bo'ldi, ajjala degan. Istacala degan aldırab ma'nishini talab qilsa deganda bunda. Aldiraqsanlik qilsa deganda. O aldırsa. Ve ta'ajjala ve istacala yaji'ani mutawi'aini bima'na ajjala. Ta'ajjala istacala ikisi bir ma'noda ekan. Mutawi'ain degan mutaaddi emas demek shuni ama. Yani aldırsa degan ma'noda. Aldırsa degan ma'noda. Yuqalu ta'ajjala fil amr. Ma işte aldırdı deymiz deymiz. Ta'ajjala deymiz, istacalani ishlatimiz o'xshash. Yana hamda mutaaddi holatdan keldi. Ta'ajjala va istacala mutaaddi holatdan keldi. Masalan, ta'ajjala zahaba va istajalahu. Ketishga aldırdı degandek. Wal mutawati awfaq. Ana bu yerda aldırsa degan gap mush mazmun bek tushdi o yerda. Aldırsa afaq liqawli va man ta'akhir. Chunki ta'akhir degan kechiksa degan bu g'ayr mutaaddi. Lazimgo. Da'anki ammo unda lazim holat kelsa bekrak tushdi. Fi yawmayn 2 kun ichida. Fi hadil ayyam salas. Mush 3 kunning 2 kunida deydi. Falam yamkut hatta yarmi fil yawm salas. 3-chi kuni, ya'ni ayyam tashriqning 3-chi kuni, aytning 4-chi kuni tash etishga saqlab turmaylam qaytsa deydi. Vaqtafa biramil jimar fi yawmayn min hadil ayyam salas. Mush 3 kunning 2 kunida tash etiblam qaytib ketsa mayli debdi. 2 kun degandiki hozir aytning 1-chi kunni esa olib sadash qildi. Fala etma alay. Uning gunoh bo'lmaydi. Ya gunoh yo'q. Fala ya'tamu bi hadha at-ta'ajjum. Mushunda aldirab ketib qilish bilan u gunohga ega bo'lmaydi deydi. Aldırıp qolish gunoh yo'q. Yana bir tafsirda fala etma alay degani uning hamma gunohlari mag'firat qilinib, faqat gunoh qilmaydi dedi. Tamam chiqib qoldi. Fala etma alay degani uning ustida gunoh degan narsa qilmaydi. Chunki haj qilgan ekanda kayoma valadatu ummu va bitug'a ashunda deb baqdi. Şunun çoğun küçük olan hamısı kıtlarına olur. İnsan haqlardan başqa, maxluqning haqlaridan başqa nima chekchilar. Hatta bir rivoyatda bunda debdi. Alloh taolo mesela arpa tutgan chaqda shu Alloh bilan bandaning o'ttirdagi hamma gunohni yutadi. Arpatni muzdalib kelgan chaqda boshqa insonlarning haqiqat qilgantiga unimi bir xil shaklda u insonni rozi qilib, ishni qilib, uni tushiradi deb bir rivoyat. Mesela adamning ko'ngliga silab Falanını qaşalqan dedi, aşağı joy turib, "Vaqtaşım bana zulm sağgan, meni qaşalqan, hammadan men rozi bo'lib ketdim" deyishi mumkin dedim. Lekin o namalum da, o aniq emas. Shunga o kishilarning haqidanmi yutidi desak, haqiqatli chataq chiqadi. Ay xalqni qaqishtirib, qo'yimchilik qilib, haqqdan yeylib keyin g'ash bijaj qilib mana tug'un bo'lib keldi deb bilan. Albatta haqqil abd o chaqda balki ajda balki tushib ketmasligi mumkin. Yoki indaroq deyishimiz kerak. Olimning o'rtada ixtilof bormi bunda? Biz o to'g'risi bunda deyasak bo'lmaydi, lekin ixtilof bor masalan. Qarashni olamdiqmi, qarashni olamdiqmi deb. Fala etmalay, ya'ni musha kechikish orqali gunohga olmaydi. Va man ta'akhara 3-chi kundimi, ya'ni aytning 4-chi kuni bu. Ashuni etib ondan kechikib bunda mansimi, uning gunohi yo'q. Ishkis bo'laverdi debdi. Ya'ni bir ixtiyorlik bor odamda. Liman ittaqa taqodarlik qilganlik uchun deydi. Bu yerda nimadan birisi mahzub nishar bir so'z. Mubtadadan bir mahzub. Zalika mushu hukm taqodarlik qilganlar uchun. Mushu hukm hozir anda qism bo'ldigan, bunda qism bo'ldigan, mushunda azatchilik taqodarlik bo'lganlar uchun demoqchi. Zalika liman ittaqa deganman. Ya'ni ittaqana zamanda o'lab haj qozi qilib qilmaslik yoki til haqorat indar qil pasiqishni qilmaslik, jidal qilmaslik, ayında ishlarni saqlanganlarga debdi. Aw huwa mukhayyarun fi at-ta'ajjul va at-ta'akhkhur. Yoki u aldirab ma'ash yoki kechikibroq ma'ashda ixtiyorlik berilgandir debdi. Bu bir tafsir. Va in kana ta'akhkhur afdal, yani kechikib ma'ash afzal bo'lsa-mu, o chaqda eng afzal bilan fadilni o'ttirda ixtiyorlik berish odati bor. Xuddi masalan safar qilgan chaqda ro'za tutgan yoki ig'zasang mayli deb ixtiyorlik berildi, amaliyotda ro'za tutish afzal deydi. وقيل كان أهل الجارية فريقين منهم من جعل المتعجل آثما ومنهم من جعل المتأخر آثما. ilgari mangallarni gunohkor deganlar ekan. Ba'zi keyin kechki mangalni gunohkor deganlar ekan. Shu uning gunohi yo'q, buning gunohi yo'q debdi. Favarada Qur'on bin nafil ma'sami anhuma. Ichkirish gunohi yo'q deb nafiy qilib o'tibdi. Vattaqulloh barliq ishlaringlarda taqvodorlik qilinglar.
Va'lamu annakum ilayhi tuhsharun. Bilinglarki sizlar uning huzuriga to'plansizlar. Yani qabrdan sizlarni qo'brab tirildigan chaqda o'shan oldiga to'plansizlar dedi. Kana al-Aqnas ibn Shurayq hulul mantiqi idza laqiya Rasulullah sallallohu alayhi vasallam. Aqnas ibn Shurayq bu munofiq. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uchragan chaqda tili shakar ekan buni. Chiroyli so'zlaydi, tatlı so'zlaydi ekan. Alana lahul qawl. Rasululloh yumshoq sipoy gap qildi ekan. Va Rasulullahni yaxshi ko'rganligini, o'zining musulmonligini da'vo qilgan. Deb neyken ya'lamulloh anni saliqun Alloh uning rasul ekanligini biladi. Deb bunda qasam qilib buni o'qtiradi. Shuning haqida mush oyat tushgan edi. Va minan nasi man yu'jibuka qawluhu. Yani kishilardan shunday badbaxtlar borki, nachar kishilar borki, uning dunyo hayotida, yoki dunyo hayotining ishlarida qilgan so'zlari sana bek yarab qoladi. Dunyoda shunday kishilar bormi? Hozir og'ziga qarab lama ketib qolmas. Dunyo ishlari shunda bilamanlik bilan so'zlaydi. Amaliyotda chata. Yaruquka va ya'dumu fi qalbik. Yaruq degan sana yarab qoladi. Deb so'zini sana yiqib qoladi deydi. Qalbingda sen uni cho'ng ajab bilimlik ajab ziyoli ekan bu deb menda o'ylaysa. Va minhu ash-shay'u al-ajib alladhi ya'dumu fi an-nafs. Asli ajab degan bunda hayronlik qoldi degan gap. Lekin bu hayronlikdan ondan yarab qilish, ajoyib uni katta bilish darsiga o'tib ketadi. Demak, ko'ngilda unda katta hisoblangan narsa ajib bir ish bo'ldi deydi. Hayron has qildigan darajada. Fil hayati dunyoviy hayotida, dunyo yashimida fi yataallaqu bil qawl. Fi degan hozir nimaga munosabatli esa, qavlga munosabatli. Ya'ni bunda holatda mazmunun bo'ldi. Yu'jibuka ma yaqulu fi ma'na dunya. Dunyo to'g'risida, dunyo haqida qilgan so'zlari sana bak yarab qoladi dedi. Liannahu yatlubu bid'al mahabbati hadda dunya. Chunki bu va yaxshi ko'rma, sen unda ko'ngil bo'lma, unda amroq, bunda amroq deb dunyoviy bir narsani ko'zlaydi bu. Oxiratni ko'zlamaydi. Yoki yu'jibukadan maqsad deydi. Yu'jibuka huluvu kalami fi dunya. Ya'ni dunyo ishlarida qilgan tatliq so'zlari sana bak yarab ketadi. Ahiret qilgan so'zlari yaramaydi. Nima uchun? Lima yuriquhu fil mawqifi min al-habsati wal lakna. Chunki bu oxiratda bu og'zi tutib qoladi, gachilishib qoladi dedilar. Chunki oxiratni nima qilgan chaqdanda, endi ahvol bo'lgan bu ochiq bu oxiratda gap qilsimi toza joyida gap qilolmaydi dedi. Bu ensirab ya ko'ngil beram holat qilg'achqa bu gapni endi tilga chilishib qoldi. Lakna degan odatda gapni ravoz qilolmay, talaffuzi qing'ir-sing'ir ketishni lakna deymiz. Yurhiqu degan beram qiladi, hodir o'tadi. Hakikatlaydi emas. Masalan, ma'vo boshqa shaning shivisni boshqa bir yerga qisqanda oldi, adra sundirib gap qilgan. Masalan, hindistonlik ingliz gap qilsa, yo tunganimiz uyg'ur so'zlasa sundirib qildi ashirlik. Va yushudulloh ala ma fi qalbi. Taqa u qalbini yerib birdi sana. Qalbini to'kab birdi, ichib birdi. Ya'ni u qasam qilib, bunday ekan, mening qalbimga Alloh guvoh, men seni yaxshi ko'raman, islomni so'yima, o bu menga unda musulmonlarga menda amra. Va huwa aladul hisam. Halbuki u dushmanlarning husumatda eng yomoni, eng jidalxo'ri deydi. Va huwa aladul hisam degan husumatda eng jidalxo'r yomon. Shadidul jidal val adavul musulmonlar kelgan chog'da hech narsa bir narsa qo'yib bermaydigan. Ya'ni qilni o'tkazmaydigan. Hamma narsa takallishib zodi musulmonligi zodi zillallo muomala qiladigan. Dushmanlik bilan, zaharxandalik bilan o'chashadigan. Val xisamu al muqasama. Qisam degan yerda masdar deydi. Aladul xisam degan jidal majrada nahayat qattiq degan ma'no. Demak, qisam hozir masdar bo'ldi. Muqasama degan ma'no bo'ldi. Val idofa bi ma'na fi. Ya'ni aladul xisam degani mush idofa qilishi husumatda, ya'ni ladudun shadidul lidda fil xisam fil husuma degan ma'noda deydi. Ya'ni husuma jidal majrada, da'vo dasturda en jidal xor. Yani af'al yudaf ila ma huwa ba'duhu. Af'al degan af'al sig'isi o'zining bir parchasi degan narsaga idofat qilingan. Masalan, taqulu Zaydun afdalul qawm. Zaydun afdal degan hozir qavmga idofat qilindi. Zaydmi shu qavmning ishidan-da, shu qavmning ishida eng yaxshisi. O'quvchilar ishida falan eng tirishchan deganda. Fil qawm demakchi. ولا يكون الشخص بعض الحدث inson degan qavmning bir parchasi bo'lishi mumkin. Lekin bir ishning bir parchasi bo'lmaydi. Ya'ni aladul hisamda husumatning bir parchasi demaymiz. Shuni fil hisam deymiz. Demak, aladdu fil husumat deb menda taqdir qilamiz deydi. Yoki ikkinchi tafsir al hisamu jam'u khasm. Xasmning ko'p holati hisam.
Tavilin tıval degende. Bunda bo'lib qolsa kasabın ve saabın. Bu köplik yani husumatçılarının en cidal xori degan bo'ldi. Taqdir nima va ashaddul husumi husumatan. Bunda cidal xor husumatçılarninki ishida husumatchilik en yomoni cidal xorlikda en yomoni degan. Demak, mushu husumatda en qattiq cidal qilish, o qilch binasini qo'yib qo'ymay, manda qilish munofiqning alomati. Munofiqning bir alomati. Ha, musulmon bo'lsa bu dünyani talishib bunda ching turib olmasak bo'ldi, bunda qo'yib birdi bir narsa. Ha, munofiq oxiratga ishonmagan ekan, bu shu dunyodan shu qo'ldan bersam bo'lmaydi deb ching aytib olgan. Dunyoga erishman bo'lg'achqa. Ya'ni bu munofiqning sifati nima? Va iza tawalla katsa degan. Sen qashingni katsa degan. Anka va zahaba ba'da ilanatil qawsan shirin shakar yumshoq siyliq sipoy gapni qilgandan keyin seni qashingni shunda katsalam qana qildi. Sa'a fil ardi liyufsida fiha. Zaminda buzuqchilik bilan butun musho malvarallini, xotin bolachaqni hammani buzutishga, insonlarni, chorvalarni buzutishga, ziraatlarni balki bayron qilib chiqib tirishadi deydi. Kama fa'ala bi Taqif, fa innahu kana baynahu va baynahum khusuma. Demak, musho Ahnas ibn Shurayh bu munofiq Taqif qabilasi bilan jiddivaken buni. Kechida maxfiy hujum qilib, bilan tuyuqsiz hujum qilib, ularninki butun malvarallarini, uylarini hammani ko'ydirib tashlab chiqqan. Ziraatlarni. Shu qabildan bo'lsa, shu o'zining qabilasiga ba'zilardan jidallashib, adovatlashib endi vayron qilgan. Va yulikal harta va nasl, yana ziraatni va naslni halaq qiladi, vayron qiladi. Endi hars deganni ziraat deb ta'dir. Nasl deganni hayvon debdi, ha? Yoki va idza kana waliyan fa'ala ma yaf'aluhu wulat as-su' min al-fasad fil ard. Tawalla deganni viloyatdan ishtiqoq qildi deb, bir huquqni mansabga o'tirib qolsa bu, bir mansab tutib qolsa, qanday qildi? Shunday buzg'unchilikni qilib ketdi. Va qila yudhiru az-zulma hatta yamna Allahu bi shu'mi zulmihi al-qatra fa yahlaku al-harth wa an-naslu wallahu la yuhibbul fasad. Mandan tafsir qilibdi. Bu zulm qiladi deydi. Zulm qilgan ekan, ya'ni bu vali deyilmasdan. Bu vali zulm qilgan ekan, buning zulmining shumligidan, neticasining yaxshimligidan Alloh taolo zulmni jiqlaydigan ekan, Alloh taolo yomg'irni to'xtatib qo'ydi. Yomg'ir yog'dirmaydi. Qatirga yomg'ir. Yomg'ir yog'dirmagan ziraat, hayvon, chorva hammasi halok bo'lib ketadi. Endi bu yerda hars deganni ayollar deb tafsir qildi. Nisaakum harthul lakum deganda. Nasl deganni al-avlad, ya bir xil tafsir ekan. Yani vallahu la yuhibbul fasad degan bu jumla i'tirodiyadir. Bunda deb kelib, masalan, va idza tawalla sa'a fil ardi yufsida fiha wa yuhlika al-harth wan nasl. Vallahu la yuhibbul fasad va idza qila lahu ittaqillah. Demak, bu yerda qisturma jumla vallahu la yuhibbul fasad. Yani adir ma'no davomlashtirdi. Va idza qila lahu ana asha ahmasini shiraqqa yoki ashunda bir badbaxt munofiqqa Allah'dan kork, manda zulüm qilma, xalqni qaqshatma deyilsa, yani zimini buzg'unchilik qilma, mani vayron qilma deyilsa, axadatul izzatu bil ism. O'zini aramzalga, kavurlikqa tutib ketib, bana Allah'dan kork da'vat edeyim o. Men bunda bir adam tutsam, men bunda gapni qiyg'ichi bo'ldimmi bu? Men bunda gap deylamda, deb bunda aramzalik ketadi deydi. Yani qiziqqanlik bilan tekabburlik bilan hamalatun nahwa va hamiyatul jahil. Nahwa hamiyatul jahilga jahiliyatninki ashunda ay bira qabilaga ta'assub qilib yoki bira o'zining jamoati yoki nimaga ta'assub bizga shunda adam to'saq bunda bilan deb qiziqqanlik qilishni nahwa hamiya deymiz. Demak, bu jahiliyatning ayında tekabburlik, haramzaligi, qiziqqanligi buni qanday qildi? Cheklangan gunohga opirdi deydi. Va alzamatu irtikabo. Demak, ash gunohni qildirdi. Buni o'zini qilib taxmajda usullik qildi ekan. Avval ba lisabab. Yani ma ikkinchi tafsir. Ma birinchi tafsirda Allohdan qo'rqsa, menda ishni qilmaslar, bo'shra zulm saslar desa, men mana tabliq qilyapman, sen taxa, men qanday odam deb taxma inek soldi ekan. Ma ikkinchi tafsirda al-ba lisabab. Ay akhadatul izzatu min ajli al-ism allazi fi qalbihi. Ko'ngilda, dilida ash kufr, gunoh ishlar bo'lgan ekan buni. Gunoh qoplab ketgan, qarib ketgan ekan, ko'ngli qarib ketgan ekan, ko'ngli qarib olgan ekan, bu Allohdan qo'rq desam, ko'ngli qarib olgan ekan,
günah qaplab ketgan ekan, meni Allohdan qo'rq da'vatizma bu. Men fasqmitdim, taqamimdatdim deb kirdi bu. Chunki bu qilgan gunohini tuymay, o'zining naqadar usulligini uqmay, o'zining nihoyat fazilatli odam hisoblab qolgan. Yahudi mi bu? Bu munofiqning. Yani şu bir shaxs haqida sabab nuzul bo'lsa-mu, şu munofiqning odatda endi usul qilgan misoli. Unda olan ekan, fahasbu jahannam. Jahannam oshunga yetarlik. Jahannam tezidi buni. Ash kifoya. Wala bisal mihad. Yani onun jazisini jahannam bo'ladi. U nima degan? Yaman yataq deydi. Mihad deganda odatda ko'pa, saldigan narsalar, yatilgan joy. Buni mihad desak, shu yatilgan joy. Yani. Uni degan yaman bu yataq deydi. Ve nazala fi Suhayb radıyallahu anh hina arada al-müşrikun ala terk al-İslam. Yani Suhayb radıyallahu anh'ın vakaligi bunda bayan kılınıp ekan. Suhayb aslida Suhayb Rumi deymiz o. Suhayb'ning dadisi bu asli Arab bu. Suhayb Arab. Lekin bu Rumga borgan chaqda shu yerda tug'ilganmi, shunda bo'lgan. Keyin buni qanday oldi? Ishqilib mush tarafga biz setilib akaganmi, qutulib akaganmi, mush tarafning misga kelgan. Yani onasi ajrimliqmi masalan. Ana bir ahol. Bu Suhayb belki turib bu Müslüman bo'lgan. Müslüman bo'lgan ekan da Müslümanni tashla deb Ammar ibn Yasir, Bilal mushuni qatorida bu qiynalgan. Azob uqubatga duch kelgan. İslamni tashlaysa, Madinadan chiqsa deb qiyin taqdilingan. Ondan bu hamda Makkadan hijrat qilaman deb manga vaqtida maxfiy chiqdi hamda. Maxfiy shu tuydumaylam shunda chiqqan vaqtida buning oqidan quvlab, bu bir necha yil bo'lsa, oqini quvlab buning amralarini o'tirayotgan. O'tirayotganda bu endi o'g'li bilan so'zlashib Madinaga salomat berib olgan. Bu hadisga kelishicha, bu shunda endi vaqa bo'lgan oqini quvlab kelgan otdan tushiblar, sadaqni yeyib qo'yib, o'qni shunda ham chechib, o'qiyasidan tayyor turibdi. Shunda oqini quvlab kelgan vaqt bizning ata edi. Endi bular deydi ekan, "Meni o'zidan merganligini odam bilasizlar. Aqimda qo'llasanglar men tutaman" deb. Shu o'qiyazir 10 tal odam, 20 tal odamda shu o'qiyat tugchi birdan odamni o'tirib, nechta tal o'qiyaz shuntal odamni o'tirman. Buniki yani qilichim bor qo'limda. Bu qilichim zodi sumg'icha yoki ulgicha, yani necha odamni chep o'tirman. Shunlardan 20-30 odam o'lganda andim uni tutalaysizlar. Shuni zininglarga qo'yib ketdi. Shuna meni qo'yib turinglar. Men sizlarga Makkada qolgan mol dunyo uyamdagi narsalarni meni o'rnida biray, shuni haydanglar. İlip mangın mı ya? Elip mangın ne var? Şu Mekke'de kalganına. Belki elip mangının daha yandı belki. Alamanı mı? Aynı sözleşkan. Sözleşkan oğlumu da oylap bakıp hiç bulması beşini de öldüken bunu tutuş. Dep başı manlam hayreyle. Yani bir rivayette selam ya namurat kâgen. Namurat kiler bir şey pul tepep bizim aramız turap malduna götürüp gitam da şunu koyup masa diyendiken bulan sözleşip Allah ve Resulüne evla bilip, İslam diyarına evla bilip, müşkafının diyarını bir kutulayı edip, ala edip lan ketken. Bu soğanaklıda altın kümüş eşyada bu soğanaklıda. Yani kömge yağını deppegen bu. Kendin bu anının o kapırlı koyu etken. Nasıl bağlı bitti? Ya rast edem, oğluğa yalgan sizler yollap koymaydı. Demek o aş kapırlardan üzüne setivağın, üzünün pulusu bilen üzünü setivağın dek oldu. أو في من يأمر بالمعروف وينهى عن المنكر حتى يقتل. Ya ki işkin tefsirim. Bir nahşılıkını körüp birisi. Ya birisini qattiq urib ketyapti, bo'z ketyapti demasdan. Ya bulab talayotganni, ya birisiga masalan basqinchilik qilgan deganda bunda og'ini ko'rib, g'achdi maydon dadillik bilan tutib, "Ey bunda buni nima bo'z ketsa" deb, lükçek bilan tutishgan chaqda urushib bunda, yani bu Allah razı uchun endi o'zim shunda urushib o'lib ketsam mayli, ya pichoqni qildi ya o'ladiganda urushgandik. Allah uchun shunda maydonga sakrab chiqqan odam haqida tushgan deydi. Mumkarni o'zgartirish uchun. Hazrat Ibn Abbosdan kelgan rivoyat bu. Hazrat Ibn Abbos shunda tafsir qilgan chaqda Hazrat Umar sen zodi haqiqatan olimsan deb afrin o'qdi. Yani şunda bir nimildan da her xil sahabının vakaliki deyilishi mumkin. Hazreti Ali masalan Rasululloh hijrat qilgan chaqda o'rinda yetibdi de. Amin naz majlisine nafsotga mardatlar mush vaqa tushgan dedi. Yana Zubayr ibn al-Awwam miqdodlar ishkelan Habbobni qutuldirib bog'lab qo'ygan. Nimadan tasga ish pishirishga aytgan degan rivoyatim bor. Biz kelgan berib boshunda qilmaydi. Ya shunda kishilar yani o'zini o'limga
Tutup basımı yani ölemden korkmay Allah'ın razılığını gözleyen kişiler. Yani nimenin vakalıkta, Suhayb'nin vakalıkta mı? Hazır ağzına uruşman da tayarlıklığı bu. Demek Allah'ı da hicret kılış için özü hazır üleşişke atlandığandak. Bunda alet olan iken ölsem meyle degandek bu mu? Bir xil yani cihat kılışka belbağlıqallıqını bildirdi o. Bu mu özüne xudda Allah Teala satqandak. Ya setib algandak. Ve minen nas men yeşri nefsehu. Yeşri degan söz hazır yebi'uha debdi. Yani özünü satılganlığa dedi. Allah'ın razılığını deb özünü satılgan. Şira degan bu söz addab. Yani qarım qarış kemani bildirgan söz. Bu da qor javun deymiz go. Asa mesela. Oyunda işkilmanını bir vaqtda bildirgan. Satdi, setib aldı degan işkili ma'no var. Çünkü adam yeşirgan satdi ma'noda. Satdi ma'noda va sharavuhu bi tamanin baxsin darahim ma'duda. Azalam setib etdi dedi. Sharavuhu degan mesela setib etdi dedi. Xavarizmi o'zining shurat deb ataldi o. O'zini Allah uchun setib etganlar dedi xavarizlar. Ya xavarizning bir toifasi. İbtiga, libtiga debdi. Ko'zlash uchun, ashuni maqsad qilganlik uchun deb. Mardatilla Allohning roziligini ko'zlabdi. Vallohu raufur rahim. Vallohu raufun bil ibad. Alloh taolo bandalarga shunda mehr shafqat qiluvchidir dedi. Mehr shafqat qilib, ashularga ashuni katta in'omlarni mukofotini beruvchidir dedi. Hamma şey yeşteri degan ma'no bo'lishi mumkin. Yeşteri nefsehu. Va ta'tiri bo'lishi mumkin. Mesela Suhaybning ma'nosida Madinaga kelgandan keyin Suhayb qutulib kelgandan keyin qanday qochib chiqding deganki munda bo'ldi deb basa Rabihal bay' Aba Yahya degan. Rabihal bay' degan. Yani sodan foydali savdo bo'ldi. Sen foydaldigan savdo qilsan. Demak, niyada hozir bu setib oldi degani. Yani sen malni hozir setib olding. Setib olib, ani buda setib qolsang, bu jiq foyda kelsa degan ma'noda bo'ldi. Ay adam ustida kitobda dedi, fashtara nafsahu dedi-ku. O'zini setib oldi degan ma'noda dedi. Demak, buni o'zini setib oldi desak bo'ldi. Malni berib ularga o'zini setib oldi. Yoki o'zini satdi desak bo'ldi. Yani cihat qilmanda, urushmanda bashada maydonga sakrab tushdi, tayyorlik qildi degan. Jannat muqobilida o'zini satdi degan ma'no. Ya ayyuhallazina amanu qulu fis-silm. İman etqanlar debdi. Bu iman etqanlar mu'minlarmi yoki ahli kitoblimi yoki ahli kitobning iman etqanlarimi? Ve o'sha iman etqanlar dedi. Shu islomga to'liq chiranglar dedi. Ve bi fathis sin Hijazi ve Ali. Hijaz alimlari, qarilari ve Ali'ga mushkasai shu. Bular unda o'qida salmi deb. Udkhulu fis-salmi. Yani Hicaz qarilardan İbn Kesir Nafi deganda. Fis-salmi debdi. Yani bir qiraatda Amash salami debdi. Salami. Lamni zivara o'qdi. Demek bu silm nima, salm nima? Al-islam ve ta'a. Yani to'liq bo'ysunish va itoat qilish. Yani Allah Taolaga bo'ysuninglar, itoat qilinglar degan ma'noda. Yoki islomga chiringlar degan ma'noda bo'lishi. Yani bu xitob hozir li ahlil kitob. Bu xitob ahli kitob, yani ahli kitobdan iymon etganlar. Yani ahli kitob kim bular? Ahli kitoblar kim var? Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga iymon etibdi. Biz musulmon bo'ldik deganlar ekan. Li'annahum amanu bi nabiyhim ve kitabin. Yani ular o'zining payg'ambari va kitobiga iymon etgan. Hamda menda desak bo'ladi. O'zining payg'ambari kitobiga iymon etgan, bizning Qur'onga, Rasulullohga iymon etgan. Iymon etib turib, islomning ba'zi nimalarga nima qilmay o'zining burunqi ishlarini aralashtirib qilgan. Masalan, ya tug'in go'shtni yemaydi, shanba kuni ulug'da, deb bunda aralashtirib qilgan narsalar. Bunda o'nki sizlar o bir qismini tutib, bir qismini tashlab qo'yib, bunda qilmay butunlay chiringlar degan ma'noda. Demak, bular Tavratga, Qur'onga birga nima qilib, eng qo'sh afzallikka erishamiz deb bunda aralashtirib ketgan. Davonki bunda qilmay, to'liq islomning hamma ahkomlariga birdek amal qilinglar debdi. Yoki munofiqlar qartilgan, li'annahum amanu bi alsinatihim. Demak, sizlar tilinglarda musulmon bo'lmay, tilinglarda, dilinglarda butun vujuding bilan to'liq bunda islomga chiringlar deb munofiqlar qartilgan. Yoki 3-qarashda mu'minlar qartilgan desak bo'ldi. Ya'ni islom arkonlaridan unda ba'zini tashlab qo'yib, bunda qilmay, to'liq amal qilmanglar deganman. Chunki hozir hamda ba'zi odamlar shunday namoz o'qimaydigan, yog'liq atmaydigan. Ro'za tutadi, yog'liq atmaydi.
Ya görürsüz namaz okumaydı. Mında. Ya ki başka beş vakit namaz okuydu zekat vermeydi. Unda olan ki bu udkhulu fissin kaffe. Ama hükümge amal kılıp mana tashlab bunda qilmay, bunun hammaga to'liq shariatlarga, ahkamlarga rioya qilgan holatda bunda biraqlam chiringlar degan. La yukhriju ahadun minkum yadahu an taati. Ya'ni to'liq chiringlar degani Alloh taologa itoat qilishdan hech kim bo'yin tatmasin, qo'lini chiqarmasin degan hech bo'yinni tatmasin degan. Bo'yin tavliq qilmasin. Halum min ad-damir fi udkhulu. Bu kaffa degan so'z hozir udkhulu degandagi buyruqdiki damirga sizlar degan bo'ldi. Kiringlar degandagi sizlardan hal deydi. Ya'ni sizlar qanday holat kiringlar? To'liq chiringlar. Biraqlam dalam chiringlar. Demek bu İslam ma'nosidir. İslamga endi biraqlam chiringlar. Chala chirib qo'ymaydi. Aw min as-silmi li'annaha tu'annathu kanahum umiru an yadkhulu fi at-ta'at kullaha aw fi shu'ab al-islam wa shara'i kullaha. Yoki as-silm degani, silm degani islom dedik ku. İslamdan hal desek, qanday kelli annaha tu'annas. Hozir muannas holati demoqda ki annahum umiru an yadkhulu fi at-ta'at. Demek İslamninki bütün şarailleri az muannas adı. Ahkam ve şarail muannas alıda. Bunda bo'lganken taatlarning hammani biraqlam shunda tang amal qilgan holat chiringlar debdi. Aw fi shu'abil islam va shara'i kullaha. Yoki islom shariatining barliq tarmoq tutaq bunda furuat ahkamlarini tang amal qilib chiringlar debdi. Ya uning ba'zini tashlab qo'yib, bundan qilmay shu to'liq tutinglar. İchki tarafdan bo'lsin, tashqi tarafdan bo'lsin, to'liq amal qiladigan bo'lib chiringlar debdi. Va kaffa min al-kaff. Kaffa degan hozir kaff yani mana degan so'zning kirib chiqqani bo'yicha. Kannahum kaffu an yakhruja minhum ahadun bijtima'ihim. Xuddi ular hammasi birlashib olib, ularning ichidan birisining undan ayrilib chiqishini to'sib olgandek. Ya'ni hammaylar bir tek chiringlar. O sizlarning orangizdan birisi unda chiqdi, birisi mana chiqdi, bunda qilib qolmasin degan ma'no. Shaytonning qadamlariga ergashmanglar. Vesveselerge ergeçmanlar. Çünkü o sizlerge oçuk aşkara adaveti yaman düşmandır deydi. Fe in zalaltum. Nevada sizler sel karlı telip yıkılıp gitip kalsanlar İslam'ı çirişten. Min ba'di ma ja'atkumul bayinat sizlarga ochiq aşkara aniq dalil va guvohlik beradigan ko'z ko'rinib turadigan asl chaqirilgan islomning haqiqatligiga aniq ko'z ko'rinib turgan dalillar kelgandan keyin sizlar uning kirmay qachchida mayan qariblam qachchi telib yiqilib tursanglar deydi. Fa'lamu annalloh aziz. Bilinglarki Alloh taolo izzat egisidir. Ya'ni uni hech kim uni Alloh taoloni unda qarlab qo'ydigan ya mag'lub holat qo'yib qo'ydigan emas. La yamna'u shay'un min azabikum. Sizlarni azoblashdan uni hech narsa to'sab qololmaydi. Hakimun hikmat bilan ish qiluvchidir. La yu'azzibu illa bihaqqin. Faqat haq bo'lgandilam azoblaydi. Ishlarning oqibatini hammani bilib turuvchi degan. Rivoyat qilishicha bir qorim bunda g'alati o'qib qopti. Mushu oyat nima demakchi? Boshqalarga G'afurur Rahim emas, mushu oyatni o'qib kelib, "Fa'lamu annalloha G'afurur Rahim" deb o'qibdi. Bir arabiy bu Qur'onni faqat unda o'rganib boqmagan bir arabiy ekan, savotsiz arabiydan birisi buni anglab qilib, uningga "Yo'q, bu Qur'on emas bu" deb uningga e'tiroz bildiribdi. Bu Allohning so'zi emas, herkes sen o'qining deb. Chunki bu hikmat bilan ish qiluvchi degan unda xatolik sodir qilib, osiylik qilib, unda qilgandan keyin u mag'firat qilishning tilga epsanmaydi. Chunki o sen unda osiylik qilib, unda nima qilsangmi, mag'firat qilaman desa, yani jiq osiylik qilgin degan ma'noda bo'lib qoldi u. Demak, arabiyning odatda bularning tabiati sap sog'lom tildi. Bir qumliq va bir osmon bor. Bir zaman bilan bir osmon boshqa hech nima yo'q. Boz bir chediri bilan bir to'gisi bor. O'limida sapchiqda yashaydigan. Butun nimasi gap kuch skildan, uniri gapdilar. Boshqa bino silib, uyni yasab bar, qilnima binokorlik boshqa san'atlar bilan nima qilsa, bu arabiy shu gapdallik bilan yashaydigan. Madaniyatini gap bilan qoldirgan, qasida bilan qoldirgan bo'lgan ekan, bu gap kuch to'g'achqa gapning unda qarab xatoligini sizib olgan. Hal yanzurun, hal degan şey istifham bima'ni nafiy. Yani ma yanzurun demek. Ma yantazirun nimani kutadi ular? Yani misha yanzurun degandagi damir bor, ular degan. Damir ne qaytida olsa, ay ilgirki ash gibi o'talgan ash kishilar. Munofiqlar ya ahli kitob ashular. Yoki ash butun insonlar. Bular Alloh taolo ash azobni ashunda holatda akilishini kutamdi. Yani uning oldida hozir shundan boshqa yo'q.
Demek bular bu bir xil tahdid deganda. Shuningdan boshqani kutib turmaydi bular. Buning oldida shu ishlam bor. Illa yatiyamullah ay amrullah yani yatiyamullah Allah Taala keldi deganda hozir bu Allah Taala kelishgan bir makon bu nimaga kelib qoldi deb buni ta'vil qiladi. Yani yatiyamullah yani amrullah. Allahning ishi, yani qiyomat shu qoyim bo'lishni, shundan boshqani kutmaydi bular. Va uning Allah Taalaning g'azab uqubatlari taqolika awiyati amr robbik. Çünkü abra'ata amr robbik dedi-ku, faja'ana ba'suna dedi. Ba's degan keldi dedi. Awul ma'ti bihi mahzuf. Yaki kildiga ish yada hazb qilindi. Bima'na an ya'tiyallohu bi ba'sihi mana. Yani Allah Taala elib qilgan narsa mahzub bo'lib ketgan. Yani maf'ulun bihi esa Allah Taala nimani elib qildi olsa, o'zining shu azob uqubatini elib keldi. Azob uqubati degan narsa tushib ketmaydi. Chunki ta'lamu annallohu aziz deganda bunda bir azob uqubat jazo kirish shundan ma'lum bo'lib dedi. Hani buni ta'vil qilib o'tamiz qanday bunday emas. Yatiyamullar yani amrullarda ta'vil qildik ayetga asosan. Lekin ta'vil qilmasak shu, yani havodis o'xshamaydigan holatda Allah Taala o'ziga loyiq bir xil kirish qiladi. Ityanun yaliqu bi zatihi subhanahu. Ma jismlarning, insonlarning havodislarning kelishi u makon, hayyiz ya o'ringa chetishlar. Çünkü Allah Taalaning bizga o'xshamaydi. O bizning o'lchimizga tushmaydi. Allah Taala o'ziga loyiq holat keladi. Shunga Rabbimiz osmondan kechib tushdi, masalan, safaraytiga libami deb tushdi degan nima bor? Ashuni shu nuzul yaliq bi zati desek bo'ldi. Yoki shunda ta'vil qilsak bo'ldi. Fi zulalin, zulal degan zulalin minal ghamam, bulutdan iborat bunda soyvallar deydi. Demak bu adı Allah Taala ilib qilgan azob nima ekan? Bulut ekan. Shuni qolganda amrullah degan, azabullah degan ma'no shu. Azabullah degan ma'no. Bulut qilgan va qiyomatga mu tashlab qo'ymaydi ha. Bu dunyoda bilan Allah Taala shu azobni bulut ham u yoqdan vash yog'dirib bilan buni butun aloqalatishni shuni kutib turdi bular. Bularga yaraydigani shu. Bu lazım bo'lgani shu demakchi. Usulli azab bo'lsa. Ha, shu bi azabin ba'is deymiz-ku. Va huwa lit-tahwil. Endi g'amam degan bulutda. Yani bu hozir bu qo'rqitish, dahshat bir xil hayvadan iborat dedi. Chunki bu yerda bulut degan asli rahmat, yomg'irlar yog'adigan, rizq yog'adigan bir narsa. Shunda o'ylayib to'qamaylar. Fa iza nazal minhu azab kana al-amru afda. Bunda yomg'irning o'rniga masalan, yomg'irning o'rnida masalan to'pi yig'ibdi yoki yugan shu mo'ldir tosh yig'ibdi yoki zahardek endi kislotadek narsa yig'ib qolsa bu odam tasavvur qilolmaydi. Bak qo'rqinchli. Val malaika ay va ta'til malaika allazina wukilu bi ta'zimihim. Endi azab shu bulutlar kelsa, farishtalar azobni elib kelsa. Chunki farishtalardan azobga muvakkal farishtalar bor. Avul murad hudurum yawm qiyamah. Yoki qiyomat kunida kirishmi masal qilish mumkin. Va dunyoda emas, qiyomat kunida. Va qudil amr ay va tamma amri ihlakim. Bundan ish bitib bo'ldi. Bu kafirlar, munofiqlar Allohning azobidan boshqa narsa kutmaydi. Bular boshqa gap qilmaydi. Payg'ambar evatdi, Qur'on tushirdi, mo'jizalarni ko'rsatdi, shundadir degan gap unimadi. Bugun shu azoblam kelsa, andan bo'ladi. Bundan ish bitib bo'ldi. Halak bo'lgan. Va ilallohi turja'ul umur. Allah Taolaga butun barliq ishlar shundan qaytadi. Yani Allah Taolaning ilkida bu ishlarning hammasi. Ay annahu mallakal ibada ba'dal umur. Endi dunyoda Allah Taala ba'zi podshohlar, ba'zi vali, mushlarga ba'zi ishlarni qulluq tutqizgan. Shuni podshoh qilgan yoki rais qilgan. Endi qiyomatda uni butun ishlar Allah Taala shu podshoh. Uning buyruqsiz, ruxsiz ish bo'lmaydi. Hamma shuning qo'lida. Yawman nushur, nima qayta terilib unda qo'ydigan qabrlardan chiqadigan kunda. Tarji'u al-umur haythu kana Shami va Hamza va endi turja'ul umur deb bunda ko'p ayolda kelgan. Turja'ul umur deb bunda kelgan ahvollarda Qur'on Karim nima kelsa, Sham qoriylari Hamza va Ali al-Kisai mushular shunda qiroat qildi. Ya'ni turja'ul umur deb irja'dan kelgan holatda umur naib faal deb bunda emas, tarji'ul umur deb ishlar Allah qaytidi deb umurni fail qilib tarjihani odatda lozim qilib unda qiroat. Vallohu a'lamu bis-sawab. Subhanakallohumma va bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk.